Akmal goh dadasining sodda xatlarini ketayotganda, "Bolam, ukalaringni senga, seni Xudoga topshirdim" degan nasihatlarini eslab tolg'anadi. Goh Gulchehra, uning sal dag'alroq, lekin jozibali qiliqlari ko'z oldiga kelib, ichi yonadi. Eh, qayoqdan ham bu turga voqea bo'ldi-yu, mehribonlik qila qoldi bu qiz. Ehtimol o'shanda Akmal Gulchehraning yotib olgan eshagini bir tepib turg'azaman deb oyog'i chiqib ketmaganda, qiz esa shundan keyin Akmalning atrofida parvona bo'lib, ro'moli bilan oyog'ini bog'lab, mehribonlik qilmaganda hozir bunchalik bo'lmas edi u. Yo'q. Na qamoqxonasidan, na surgunidan qo'rqadi Akmal. Gulchehrasiz hayot kerak emas unga. Gulchehradan ayriladigan bo'lsa, otib yuborsalar ham pinagini buzmaydi. Ish qilib do'stlariga zarari tegmasa bo'ldi. Boshqasidan qo'rqmaydi. Qo'chqor uning xayolidagi o'ylarini biladi va ichida kuladi. U Akmalga tegajaklik qilishining sababi ham shunda. Bu bilan uni ahmoqona o'ylardan xalos qilmoqchi bo'ladi. Ha. Qo'chqor hali ko'rib qo'yadi. Kim yengib chiqarkin bu kurashdan? U kecha tergovchiga ham xuddi shu gapni aytdi. Umuman, u har qanday sinovga tayyor. Faqat bitta nozik masala bor. U ham bo'lsa, oyisi. Oyisiga og'ir. Qo'chqor shu topda oyisi qanchalik ezilib, xuni biron bo'lib yurganini biladi. Yuragi toshdan yasalgan emas, aqli yetadi bunga. Biroq, nachora. Qo'chqormi unga shunday nopok odam bilan bir yostiqqa bosh qo'y degan. Xayol uni har qayoqqa olib qochadi. Otasining qandaydir bo'lakcha mehriga, kuz pishar olmaning hididay xazin muhabbatga to'la so'nggi maktubi esiga tushib, ko'nglidagi eski dard yana qo'zg'aladi. O'shandan keyin otasidan xat kelmadi. Tirikmikin? Yo o'qqa uchib bir joyda qolib ketdimikin? Qo'chqor chuqur tin olib, bir yoniga ag'darilib yotdi. Bu o'ylardan qutulish uchun Mashrabga gap qotdi. Ha, devonai Mashrab. Jandasidan ayrilgan qalandarday tuntayib qolding. Gapirsang-chi bundoq? Qo'y. Ko'ngilga qil sig'maydi. Ke, bo'lmasa quchoqlashib bir yig'lashaylik, dedi Qo'chqor. Bunaqa ekan yo'g'onlar bilan olishib balo bormi? Yo olishmagin arbob bilan, arbob urar har bob bilan degan gapni eshitmaganmisiz, o'rtoq shoir? Bo'lmasa nima qilaylik, raqsga tushaylikmi? Raqsga tushmang, gaplashib yotaylik bundoq, tong otsin. Usiz ham tong otayapti. Eshityapsanmi? Eshak hangrayapti. Bore, dedi Qo'chqor. Yotaver bo'lmasa, o'z yog'inga o'zing qovurla. U teskari o'girilib choponini yopinib oldi. Xiyol o'tmay xurrak ota boshladi. U chindan uyquga ketdimi? Yo Mashrabning g'ashiga tegish uchun jo'rtaga shunday qilyaptimi? Buni bilish qiyin. Lekin Mashrabning ko'zida uyqudan asar ham yo'q. Uning o'ylari shamchiroq atrofida aylangan parvonaday hamon bir narsa tegirasida aylanadi. Nahotki ularning xati oblastdan Ertoyevning o'ziga qaytgan bo'lsa. Qaytmasa nega kecha tergovchi arizabozlik to'g'risida piching qildi? Umuman, nahot shuncha namoqulchilik qilgan odamlar qutulib ketsa-yu, bular gunohkor bo'lib chiqsa. Hozirgi zamonda-ya? Sovet hokimiyati davrida-ya? Yo'q. Bunday bo'lishi mumkin emas. Rost. Ko'p narsa Gulchehraga bog'liq. Kecha tergovchining gapidan ham shu narsa ayon bo'ldi. Umuman tergov, ayniqsa tergovchi Mashrabning dilida g'alati taassurot qoldirdi. Odatda tergovchi, prokuror deganda Mashrabning ko'z oldiga gaplari qat'iy, ko'zlari o'tkir odam kelardi. Bu esa xuddi eshvoy ekspeditorday xoppasemiz, har bir qoshiq mo'ylovday keladigan, ko'rgan kishining labida tabassum uyg'otadigan g'alati bir odam edi. O'zi ham so'roq paytida kulib, hatto askiya qilib o'tirdi.
Yigitlarning oldiga savol-javob qog'ozini surib qo'yarkan kulib dedi. Mana bu yolg'on gapirsam oyimni Uchqo'rg'onda ko'raman degan qog'oz. Marhamat. Tabarruk qo'llaringizni qo'ysanglar. Keyin har bittasi bir mo'ylovday ahmoq qoshlarini silab hazillashdi. Attang. Shunday yigitmisan yigitlar, xotin olgilaring ketdi. Bunaqa qiz olib qochib yurguncha o'zimga uchini chiqarsalaring-ku, onasi o'pmagandan topib berardim. Qo'chqor boshini likillatib. Attang. Sizday mehribon akamiz borligini bilmabmiz-da, deganda, mana endi tanib qo'yasiz, deb yana kuldi. Faqat suhbati umumidan keyin yigitlarni bitta-bitta chaqirib so'roqqa tutgandagina o'tgan gaplarini surishtirgan bo'ldi. O'shanda ham goh xandalikdan olib goh attang. Qiz bilan bitishmabsanlar-da. Qiz bilan bitishganlaringda-ku olam guliston. Tuya ko'rdingmi yo'q, biya ko'rdingmi yo'q, deya hazillashib o'tirdi. Lekin garchi uning gap so'zlari va taqayotgan ayblari kulgili ko'rinmasa-da, odam qo'rquvlik edi. Chunki Yodgorbekning zo'ravonligini ko'rgan tirik jon yo'q. Gulchehra bo'lsa, birinchidan hali u nima deb, nima qo'yishi noma'lum. Ikkinchidan basharti chinini aytganda ham uning gapi inobatga olinmasligi mumkin. Negaki, ular qizni yo'ldan urishgan emish. Mashrab azbaroy kuyib ketib, Eshmatakadan gap ochgan edi tergovchi. Eshmatakani qo'yib turing. Oldin Ashmalakadan gapiring, deb piching qildi. So'ng to'satdan kalta, yo'g'on qo'lini havoda silkitib, bunaqa noma'qulchiliklarga yo'l qo'ymasligini, Sovet hokimiyati, Sovet qonuni oldida javob berajaklarini gapirib ketdi. Sovet qonuni dedi-ya, qonunni himoya qiladigan odam o'zi oqni qora, qorani oq qilib turibdi-yu, tag'in qonundan gapiradi. Oldin darcha taqilladimi, yo avval ayol kishining istirobli ovozi eshitildimi? Mashrab buni ajrata olmay qoldi. Bolam, bolajonim, istirobga to'lan mayin ovoz yana takrorlandi. Oyim, yo'q, buvim. Mashrab pastki oyna o'rniga yopishtirilgan qog'ozni yirtib, sinchiklab qaradi. Oyi, buvi. G'ira-shira qorong'ulikda ayol kishining ro'mol o'ragan bosh ko'rindi. Bolam, Qo'chqorjon. Fotima xola. Mashrab shoshib Qo'chqorni turtdi. Tur, oyin keldi. Oyim? Qo'chqor uyqu aralash timirskilanib derazaga o'tdi. U oyisining kelishini kutmagan, yana to'g'rirog'i istamagan bo'lsa ham, ko'ngli allanechik bo'lib, "Oyi," dedi. "Nima qilib yuribsiz yarim kechada?" Fotima xola javob bermadi. Boshini temir panjaraga suyab, piq-piq yig'lab yubordi. Qo'chqor tamog'i g'ib bo'g'ilib shipshidi. "Oyi, oyi deyman." Fotima xola nimanidir deb pichirlar, biroq piq-piq yig'i orasidan gaplarga tushunib bo'lmas, faqat o'z-o'zidan koyinib, kuyib, dilida to'plangan dardlarini to'kib pichirlayotganini sezish mumkin edi xolos. Qo'chqorning dildagi gina qudurat, oyisiga nisbatan so'nggi kunlarda kuchayib borayotgan norozilik hammasi bir zumda to'zg'ib ketdi. Onasining ko'z yoshi go'yo bir sel bo'ldi-yu, qalbidagi hamma g'uborni yuvib tashladi. "Oyi," dedi u, ko'ngli yumshab. "Hech gap bo'lgani yo'q, erta indin chiqarishadi axir." "Voy, oyiginang aylansin bolam," dedi Fotima xola. "Bu chavandozga tegmay o'la qolsam bo'lmasmidi men, qulunim, o'la qolsam bo'lmasmidi?" "Bas, oyi," dedi Qo'chqor. "Bas, yo bo'lmasa..." Garchi yo bo'lmasa nima qilishini Qo'chqor o'zi ham bilmasa-da, uning bo'g'ilib otgan bu gapi Fotima xolani sal xushiga keltirdi. U ko'z yoshlarini shoshib artdi-yu, kichik bir tugunni uzatdi. "Ma bolam, kulcha bilan sariyog, picha palov ham bor. Kechasi dadang mehmonlarga osh damlatuvdi, tamog'imdan o'tmadi." "Rahmat oyi, endi ketavering. Erta indin qo'yib yuborishadi, sira xavotir bo'lmang." "Qo'yib yuborishsa uyga borasanmi?" "Boraman oyi, boraman, ketavering, boring." Qo'chqor qattiq qistashiga qaramay, Fotima xola nimalarnidir pichirlab yana ancha turdi.
keyin ko'z yoshlarini ro'molning uchiga arta-arta g'oyib bo'ldi. 19-trek. Qo'chqor darhol mashrab bilan akmalni turtdi. Qani turlaring, lapashanglari. Qorinni to'yg'azib olaylik, keyin bir gap bo'lar. Ko'pdan beri osh tugul, uning ta'mini ham unutayotgan 3 ta nor yigitga bir kosa palov nima bo'ladi? Oshdan keyin patirni ham tushirishgach, qo'chqor qornini silab xushnud kuldi. Ammo lekin shunaqa oshlardan bo'lib tursa, bir haftada bordoqi bo'lib ketardik, labbay. Ha. Seni bordoqi qilish uchun olib kelishgan bo'tcha. Qo'ng'illadi Akmal. Meni semirtirish uchun, seni ozdirish uchun, yana kuldi qo'chqor. Tong palla eshik orqasida qandaydir g'ovur-g'ovur ko'tarildi. Keyin tanish g'azabli ovoz eshitildi. Qani eshikni oching, oqsoqol. Xafa bo'lmaysiz, partkom uka. Tergovchidan beruxsat. Tergovchiga o'zim javob beraman. Mashrab qo'chqorni uyg'otdi. Komil aka. Uchovi ham quloqlarini eshikka tutib qotib qolishdi. Lekin Komil qancha yalinib yolvormasin, qorovul sira iloji yo'q uka. Ovqat beraman desangiz, mayli. Ammo ko'rishning iloji yo'q, deb turib oldi. Komil hafsalasi pir bo'lib, militsioner bo'lib ketinga, dedi-da gurs-gurs yurib deraza tomonga o'tdi. Darchadan quyilib turgan yorug'likni to'sib ichkariga qaradi. Ishlar qalay, lochinlar? Sal sepkil yuzi oftobda kuyib, allaqanday jigarrang tusga kirgan, o'ziga yarashgan ko'k ko'zlari kulimsirab turibdi. Yigitlar go'yo dillarga nur tushganday bo'lib, baravar jilmayishdi. Mana, yotibmiz maza qilib, dedi qo'chqor. Ha, durust, kuldi Komil. Keyin chehrasida tabassumi so'nib, ko'zlari qisildi. Tog'dan kechasi qaytdim, dedi u. Kelsam shu gap. Men hozir hammasini surishtiraman. Senlarda ayb yo'q, qattiq turinglar. Uqtilaringmi? Uqqanda qandoq, dedi qo'chqor. Quvonchi ichiga sig'may. Xo'sh, men nima degandim? Chinakam kurash mana endi boshlandi. Ha. Komildan sal keyin o'tmay Mohira buvi keldi. Yum-yum yig'lab darchadan tugunni berib ketdi. U darvozadan chiqar chiqmas Akmalning oyisi Soliha xola keldi. U derazaga yopishib olib ha deb bir gapni takrorlardi. Nimalar qilib qo'yding bolam? Dadang bo'lsa ham bir sari edi. Holimiz nima kechadi endi, xudoyim ey, deb lablari titrab o'ksib-o'ksib yig'lardi. Yigitlar uchovlashib uni zo'rg'a tinchitishdi. Keyin navbatma-navbat darchadan mo'ralab Komilning yo'lini poylashdi. Lekin kun botdi hamki, Komildan darak bo'lmadi. 2. Yigitlar voqeasini Komildan oldin eshitgan va undan ham qattiq g'azablanganlardan biri Inobat edi. O'sha kuni ertalab u 1-2 mo'ysaftlarini olib dashtga ketgan. Maqsad kuzgi bug'doyga yer tanlab qilinadigan ishlarni mo'ljallab qaytish edi. Kun iliq. Kuz oftobi ipakday mayin, qizg'ish shuvoq bilan qoplangan keng dasht oltinday tovlanib, sokin mudrab yotar. Kishini o'ychanlikka, yorug' esdaliklarga undar. Inobatning ko'ngli ham shunga moyil edi. So'nggi paytlarda ishlar ancha yurishib qoldi. Yozda chekilgan qiyinchiliklar, qilingan og'ir mehnat behuda ketmadi. Paxta yaxshi bo'ldi. Kolxoz rayonda birinchi bo'lmasa-da, har qalay ilg'orlar safida boryapti. Ayniqsa Qizil armiya fondiga 500 ming so'm o'tkazib, alohida tank zakaz qilishga qaror qilgandan beri kolxozning obro'si oshib ketdi. Endi bitta tashvish qoldi. U ham bo'lsa ko'zlik bug'doyni ekib olish. Rost. Ekishning o'zidan ham ko'ra urug'lik topish qiyin bo'lyapti. Chunki yozda urug'lik topib berishni va'da qilib, bor g'allani topshirishga majbur etgan odamlar hozir hech narsani bilmagan bo'lib, chetga chiqib turishdi. Endi faqat bitta yo'l. Qozoq dashtiga eshak karvonini yuborib, qarz g'allani oldirish qoldi xolos.
Shuning uchun ham yigitlar to'g'risidagi xabar inobatni titratib yubordi. Inobat yozdi. Eshvoy qo'lga tushgandan keyin yigitlar chavandoz bilan chaplashib qolganini bilar, yaqinda bo'lgan Gulchehra mojarasidan ham xabari bor edi. Lekin nahot buning uchun qamashdi. Axir bu ikkala voqeada ham yigitlar haq-ku. Boringki, haq bo'lmasin. Boringki, qiziqqonda qilishib, sal oshirib yuborishgan taqdirda ham, nahot shunday dolzar paytda ularni qamab qo'yish aqldan bo'lsa. Inobat shu chopganicha saman yorg'asi ko'pikka botib, qishloqqa qosh qorayganda kirib bordi. U bir o'yi to'g'ri qishloq savitiga kirib, chavandoz bilan gaplashmoqchi edi. Keyin, oldin bir surishtirib ko'raychi, nima gap ekan degan xayolga bordi-da, Gulsimafo brigadasiga burildi. Burildi-yu, boshi baloga qoldi. Chunki yigitlar o'rniga xirmonda qop-qonorlarga paxta tiqayotgan qiz juvonlar uning o'ziga yopishib ketishdi. Uch beginoh yigitni baravar qamatib qo'yib, qayoqlarda yuribsiz, rais opa, deya chaqib-chaqib olishdi. Bunga Gulsumafa bilan Serafima Fyodorovnaning bosiq, lekin alamli gaplari qo'shildi-yu, inobat hech qayoqqa burilmasdan to'g'ri qishloq savitiga kirdi. Chavandoz qayoqqadir ketgan, lekin tergovchi, har bir qoshi bir mo'ylovdan keladigan yum-yumaloq, semiz odam qishloq savitining hovlisida, katta shotutning tagidagi so'rida, terga botib choy ichib o'tirardi. U inobatni ochiq chehra bilan qarshi oldi. Ko'ylagining tugmalarini ilarkan, "Ey, olamda bormisiz, opajon?" dedi xushnud jilmayib. "Qishlog'ingizga yo'qlab kelsak ham ko'rinmaysiz." Inobat so'rining chetiga omonatgina o'tirdi. "Xuddi yaxshi ish bilan kelgan odamday gapirasiz." Tergovchi munchoq ko'zlari qisilib xaholab kuldi. "Bizning ishimiz shunaqa o'zi. Yoqimsiz ish bo'lsa nima qilamiz, opajon?" Inobatga uning kulgisi ham, gap so'zlari ham juda bachkana ko'rindi-yu, gapni cho'zgisi kelmay. "Bu ishingiz chindan bo'layaptimi o'zi?" deb so'radi. Tergovchi piyolada choy uzatarkan yana kulimsiradi. Ya'ni yigitlarni chindan qamatmoqchimisiz yo popsa qilmoqchimisiz?" Tergovchi haqorat qilingan odamday qovog'ini soldi. "G'alati gaplarni gapirasiz, opajon." "G'alati bo'lmasa, aytingchi, shu yigitlarga qo'yilayotgan aybga o'zingiz ishonasizmi?" "Balli. Biz ham xuddi shuni haqiqat qilgani keldik-da, opajon." "Haqiqat?" dedi inobat. "Nahot buni haqiqat qilish uchun shunday dolzar kunlarda kolxozning eng yaxshi, eng ishchan uchta yigitni baravar qamab qo'ysangiz?" Tergovchining labidagi tabassum sekin so'ndi. Mo'ylovday qoshlari tutashdi. "Birinchidan," dedi u, "qamagan bo'lsak, bunga prokurorning sanksiyasi bor. Ikkinchidan, tergov qilayotgan sizmi, opajon, yo bizmi?" "Siz," dedi inobat keskin. "Biroq chin tergovchi bo'lsangiz, haq gapni ayting. Bo'lmasa haqiqatga qarshi boraman deb, mansabingizdan ayrilib qolasiz, mullaka." Inobat buning hammasini sharta-sharta aytdi-da, shaxt bilan o'rnidan turdi. U keskin burilib hovlidan chiqarkan, tergovchi so'z topolmay agrayib qolganini ko'rdi. Ertalab kun chiqar-chiqmas, inobat Qurbonota bilan birga raykomga bordi. Terim boshlangandan beri zagotpunktda turib, borgan paxtani peshma-pesh topshirayotgan Qurbonota birdan ikki arva to'xtab qolgandan xunobi chiqib, qishloqqa kelayotgan ekan. Yarim yo'lda inobatga uchrab qoldi-yu, uning raykomga borayotganini eshitib, orqasiga qaytdi. Raykom sekretari Umarov bir yoqqa kelayotgan bo'lsa kerak, boshida qishki telpak, egnida harbiy shinel, qorni katta, papkasiga nimalarnidir joylamoqda edi. Hamisha vazmin, kamgap odam, bu safar inobat bilan Komilotani bir talay iliq so'zlar bilan qarshi oldi. "Ey, keling otaxon, hormang inobatxon, gazetaga chiqqandan beri bizlarni nazarga ilmay qo'ydingiz deyman. Loqal bir kelib hol ahvol ham so'ramaysiz." Inobat yosh qizchaday du qizarib, "Qanaqa gazeta?" dedi tushunolmay. "Hali o'qimadingizmi? Ana xolos. Frontga alohida tank zakaz qilgan vatanparvarlar deb yozib chiqishdi-yu.
Umarov kulimsirab semiz papkasidan gazeta olib Qurbon otaga cho'zdi. Qurbon ota burniga ko'zoynagini qo'ndirarkan, ammo lekin o'zi ham maqtasa arzigudek maladis ish bo'ldi-da, o'rtoq Umarov, deb xitob qildi. Inobat gazetadagi xabarni o'qishdan iymanib ko'chaga tikildi. So'ng undan ko'ra qishloqdagi ajoyib ishlardan gaplashaylik, Umarov aka, dedi sekin. Nima gap? Tinchlikmi o'zi? Umarov boshidagi telpagini oldi. Oppoq sochlarini silay-silay Inobatning ro'parasiga borib o'tirdi. Inobat uf tortdi. Tinchlik bo'lsa, tong otmasdan sizning oldingizga chaqib nima qilardik? Umarov aka, dedi ovozi titrab. Har bir odam oltinga teng bo'lib turgan bir mahalda uch azamat yigitni begunoh besoroq qamab qo'ysa, bunga nima deysiz axir? Begunoh deysizmi? Umarov ko'zlarini yumib peshanasini ishqaladi. Menga ularni yosh qizga zo'ravonlik qilishgan deyishuvdi-yu. Zo'ravonlik qilishgan bu azamatlarmikin yo chavandozning quturib yurgan o'g'limikin? Между прочим, bu yigitlarning ta'rifini bilgingiz kelsa, mana mendan so'rang. Qurbon ota boshida furoshkasi qaltirab yigitlarning yozdagi ishlarini hikoya qilib berdi. Uning gapini Inobat ilib ketdi. U bo'lgan voqealarni bitta-bitta aytib bergach, to'satdan. Esingizdami? Yozda qozoq dashtlaridan olamiz deb urug'lik g'allani ham topshirib yuboruvdik, deb so'radi. Umarov xijolat chekib yotaldi. Ha, esimda. Esingizda bo'lsa, paxta terimi ham mayli, bir balo qilamiz. Biroq kuzlik bug'doy ekilsin desangiz, bu uch yigitning ishini bir yoqli qilib bering. Bo'lmasa, qozoq dashtidan bug'doy olib keladigan odam yo'q kolxozda. Inobat qizishib ketib, pisandagi o'tganini endi payqadi-yu, uyalib yerga qaradi. Biroq Umarov buni sezmadi. U bir-bir bosib to'rga o'tdi. Turibgani olib prokurorni, keyin Ertoyevni so'radi. Lekin har ikkalasi ham topilmadi shekilli, turibgani joyiga qo'yib, Inobatga yuzlandi. Xo'p, men prokurorga ham, Ertoyevga ham tayinlayman. Tergovni tezlatishsin, bir-ikki kunga qolmay masala hal bo'ladi. Inobat Ertoyevning ismini eshitganda badaniga izg'irin tekkanday seskanib ketdi. Bir o'yi Ertoyev aralashmay qo'ya qolsin shu ishga, demoqchi ham bo'ldi-yu, raykom sekretari nega deb so'rasa tuzukroq bir dalil keltira olmasligini sezib indamadi. Bu gapdan keyin ikki kun o'tdi. Lekin umid uyg'otadigan bironta ham xushxabar eshitilmadi. Bugun ertalab Inobatning oldiga Serafima Fyodorovna bilan Gulsum opa kirib kelishdi. Nima qilish kerak? Yana raykomga borish kerakmi? Yo to'ppa-to'g'ri obkomga borgan ma'qulmi? Inobat shu o'ylar bilan boshi qotib o'tirganda yuzlari qorayib, soqol bo'ylovi o'sib ketgan Komil kirib keldi. 3. Komil Inobatning saman yo'rg'asida qishloqdan chiqib, keng dasht qo'yniga kirarkan, negadir ko'z oldidan o'sha iliq, seryulduz yoz oqshomi ketmas. Qorovultepada uni kutib o'tirgan uch yigit, ularning gaplari, qandaydir bo'lakcha bir do'stlik tuyg'usi bilan kuzatib qolishlari qayta-qayta esiga tushardi. Inobat bilan Serafima Fyodorovnaning gaplari yetmaganday, Komil saman yo'rg'ani yetaklab darvozadan chiqayotganida barna uchradi. U oldin iymanib mayus ko'zlarini Komildan olib qochdi. Keyin bosh irg'ab salomlashdi-da. "Eshitdingizmi?" dedi ohista. Mashraflarni aytaman. Eshitdim. Barno boshini yana ham pastroq egdi. Bu o'shaning, o'sha odamlarning ishi, dedi eshitilar eshitilmas bir tovushda. Komil undan bu gapni kutmagani uchunmi bir nafas tikilib qoldi. Bilaman. Mana shu to'g'rida gaplashgani ketyapman. Barno yalt etib qaradi. Uning mayus ko'zlarida allaqanday iliq mehr porlardi. Mana endi Komil katta yo'lda Inobatning saman yo'rg'asini yeldirib borarkan, Barnoning qarashi yuragini bir g'amgin hislarga to'ldirar, bir xayolida alamli o'ylar qo'zg'ardi.
U urushda o'lim xavfi ostida dushman bilan olishib yurgan chog'larida front orqasida bunaqa hodisalar bo'lishini xayoliga keltirganmidi? Yolg'iz Komil emas. U bilan yonma-yon turib jang qilgan har bir yigitning nazarida butun el, yosh qari, hamma faqat bir o'y, bir niyat bilan yashar. U ham bo'lsa, vatan tuprog'idan dushmanni haydab chiqarish g'alaba qozonish edi. Chunki erkinlik va adolat uchun kurash bo'layotgan bu ulug' ayyomda bironta nohaqlik ro'y berishini o'ylashning o'zi bema'ni ko'rinardi. Bitta yarimta nopoklar topilsa ham ular urushdan eson-omon qaytganlarning ko'zlariga tik qaray olmasliklariga, g'oliblar oldida yer bo'lib ketishlariga ishonishar edi. Komil bu o'ylardan dam vujudini alanga olar, dam xayolida Ertoyev bilan bahslashar, dam raykom sekretari yozdagi janjalni bosti-bosti qilib yuborgani esiga tushib, xunobi chiqardi. O'shanda Ertoyev o'z boshimchalikda ayblab, masalasini raykom byurosiga qo'ymoqchi bo'lganda, Komil bir jihatdan quvongan edi. Byuro ko'radigan bo'lsa, Ertoyev bilan bir bellashmoqchi, agar bosh ketsa ham, bor gapni bir aytib qolmoqchi edi. Biroq byuroga chorak soat qolganda raykom sekretari Komilni chaqirib olib, bu masala ko'rilmasligini aytib qoldi. Komil uning gapiga tushunmay, qachon ko'riladi bo'lmasa, deb so'ragan edi. Raykom sekretari muloyim jilmaydi-da, Komilning yelkasiga qo'lini qo'ydi. Umuman, mashoq masalasini ko'tarmoqchi emasmiz, dedi. Vatan urushining qahramoni uncha-muncha xatoga yo'l qo'ysa qo'yibdi-da endi. Komil qizarib, Ertoyev haq ekan-da bundan chiqdi, degan edi raykom sekretari undan ham muloyimroq bir ohangda. Men uni haq deyotganim yo'q, dedi. Lekin qattiqqo'llik qilgan bo'lsa, shaxsiy manfaati uchun emas-ku uka. O'zingizdan qolar gap yo'q. Vatan talab qilyapti buni. So'ng Komilga o'ychan tikilib qo'shimcha qildi. Bitta front ham yetar. Bu yerda yana bir front ochib yurmaylik. Qo'ying shu gapni inim. O'z manfaati uchun emas, front uchun. Komil ham shunday deb o'ylagan edi. Shunday deb o'ylagani uchun ham uning ba'zi xatti-harakatlarini kechirgan, hatto boshda hurmat qilib yurgandi. Lekin endi pichoq suyakka borib taqaldi. Jim turish mumkin emas endi. Komil shu tarzda o'zi bilan o'zi bahslasha-bahslasha tap-taqir adirlarni bosib o'tib, kuzning nafis sarg'ish durasini o'ragan shahar bog'lariga kirib borganida, oftob g'arbga yon boshlagan shahar ko'chalari soyaga ko'milgan edi. Raykom binosi negadir kimsasiz va jimjit. Komil hayron bo'lib zinapoyaga qadam qo'yganida ichkaridan tanish sekretar qiz chiqib qoldi. U Komil ichkariga kirishidan qo'rqqanday shosha-pisha hamma sekretarlar obliskga ketganini aytdi va bir jilmayib qo'shimcha qildi. Bir ikki kun beg'alva dam olishingiz mumkin. Komil aka. Komil inobatning boyagi gaplaridan keyin to'g'ri akkomga ketaversammikin degan xayolga borgan, biroq raykom sekretariga uchramasdan turib, obliskga chopishni yana ep ko'rmagan edi. Endi nima qiladi? Ketaveradimi? U xayolga cho'mganicha otining jilovidan ushlab orqasiga qaytarkan, muylishdan qora bayir qo'shilgan tanish izvosh chiqib keldi. Izboshda Ertoyev o'tirardi. Ertoyev uni ko'rib otining boshini burdi. Yaqin kelgach, yengilgina sakrab yerga tushdi. Komiljonmi? Keling uka. Komil sababini o'zi ham anglay olmagan g'alati bir holga tushib, "Ha, shu," dedi. Sekretarimiz bilan bir gaplashmoqchi edim. Tinchlikmi o'zi? Ertoyev boshidan shlyapasini olib, qalin qora sochlarini siladi. U kishini obkom chaqirganlar. Hozir telegramma keldi. Men ham ertalab ketyapman. Ertoyev Komildan gap kutib ko'ziga tikildi. Javob topolmagach kulib so'radi. O'zi nima gap? Sir emasmi? Yo'q, sir emas. Men nohaq qamalgan o'spirinlar to'g'risida gaplashgani keldim.
o'rtoq Umarov sizga aytgan bo'lishlari kerak. Ha, aytdilar. Lekin nohaq ekanini qayoqdan bilasiz, do'stim Komiljon? Ertoyev chiroyli katta ko'zlarini qisib, bilinar bilinmas jilmaydi. Yoki bizning jazo organimizga ishonmaysizmi? Gapni burishini qara ablah. Jazo organlarimiz emas, dedi Komil. Yuborgan tergovchingiz haq bo'lsa, nega chinakam o'g'rilar, chinakam zo'ravonlar hozirgacha ozodlikda-yu, bu yosh o'spirinlarga tuhmat qilinadi? Ertoyevning qisilgan ko'zlari qorong'ida yalt etgan pichoqday yaltillab ketdi. Biroq Komil ham qadalib turganini ko'rib, yuzini chetga burdi. Boshqa payt va boshqa odam bo'lganda-ku, Ertoyev nima deyishini o'zi bilardi. Lekin raykom sekretarining tergovni tezlatish haqidagi topshirig'idan keyin eng muhimi hozir yaxshi xabar bilan obkom chaqirtirgan bir vaziyatda bu frontovik yigitni siltab tashlash maqsadga muvofiq bo'larmikin? Ayni zamonda uning oldida o'zini past olsa, haddidan oshib ketmasmikin bu yigitcha? Ertoyev tamoq qirib olgach, birinchidan, dedi o'zini bosishga urinib, tergovchi meniki emas, sovet hokimiyatiniki bo'ladi, o'rtoq Jalolov. Ikkinchidan, kimki jinoyat qilgan bo'lsa, o'ziga yarasha jazosini tortadi. Uchinchidan, menga ko'p pisanda qilavermasdan davoyingiz bo'lsa, o'sha organlarning o'ziga murojaat qiling, uka. Sizni frontovik deb hurmat qilganda eshitgan gapimiz shu bo'ldimi? Andishaning nomi qo'rqoq bo'lmasin-da, do'stim. Hurmatingiz shu bo'lsa, rahmat, dedi Komil. Nazarimda siz meni hech narsani bilmaydigan bir go'l deb o'ylayotganga o'xshaysiz. Ertoyev yon beriga bir alanglab oldi. G'ash kelib. Masalan, nimani biladilar? Dedi. Masalan, urushda yurgan yigitlarning qayliqlarini yo'ldan urayotgan rahbar o'rtoqlarni ham bilamiz. Ertoyev rangi bo'zday oqarib dedi. Yana qanaqa tuhmatlar bor rahbar o'rtoqlarga nisbatan? Tuhmat emas, haq gap bu. Softil yigitlarga bo'xton ortish, xalq mulkiga qo'l cho'zgan eshvoy qochoqni o'z qanotiga olib, uning uyida xotinbozlik qilish, urushda dom daraksiz ketgan bir yigitning sevgilisini yo'ldan urish barnoxon bo'ldi. Bunaqa tuhmatlaringiz bor ekan, istagan joyingizga shikoyat qilishingiz mumkin. Ammo shuni bilib qo'yingki, rahbar xodimlarga tuhmat qilib, ularning obro'sini to'kishga hech kim yo'l qo'ymaydi. Qo'rqitmang. Men qo'rqitayotganim yo'q. Ogohlantirayapman xolos. Ertoyevning yuziga qon yugurib, lablarida boyagi istehzoli tabassum paydo bo'ldi. Eshvoy, toshvoyingizni bilmayman. Ammo Barnoxon masalasida sizning rashkingiz kelsa ham aytay. U qiz o'zi menga ko'ngil beray, men nima qilay? Yigit odamsiz, bilasiz. Komil Barnoning mayus porlagan quralay ko'zlarini eslab, qalbida nimadir portlaganday bo'ldi. Yolg'on. Bu gapni juda sekin, hatto pichirlab aytdi. Biroq uning bu pichirlashida oppoq oqargan yuzida shunday dahshatli bir ifoda bor ediki, Ertoyev bir lahza indamay turdi. So'ng og'ir tebranib izvoshga chiqdi. Lekin otining jilovini siltashdan oldin atrofiga yana bir ko'z tashlab dedi. Mayli uka, bu ishlarda men aybdor bo'lsam-u, qo'lingizda faktlaringiz bo'lsa, bilganingizni qilasiz. Ertoyev jahl bilan otiga qamchi bosdi. Komil ariq bo'yidagi tolga suyanganicha uzoq turdi. U xuddi isitmasi oshib ketayotganday, xastaday, hamon qalt-qalt titrardi. Rahbar xodimlarning obro'sini to'kishga hech kim yo'l qo'ymaydi. Topgan gapini qaraya muttaham. O'zi ko'ngil bersa, men nima qilay? 20-trek.
komil. So'nggi paytlarda Barno allaqanday cho'kib, ezilib yurganini esladi-yu, o'zidan ham norozi bo'ldi. Nega biron marta chaqirib gaplashmadi? Hol ahvol so'ramadi undan. Komil chuqur tin olib, egarga qo'l cho'zgan edi, kimdir yelkasiga qo'lini qo'ydi. Komil burilib qaradi. Yonginasida protezda oyog'ini g'ichirlatib, harbiy komissar Abu Bakirov turardi. Chuqur botgan qisiq ko'zlarida, yonoqlari turtib chiqqan keng yuzida, yupqa lablarida mayin tabassum. Men senga boya telefon qilib topolmadim, Jalolov, dedi Abu Bakirov. Qishlog'inga erta indin bizdan komissiya chiqadi. Yoshlarni ro'yxatga oladi, yordam berasanmi? Qo'ldan kelgan yordamni ayamaymiz, o'rtoq kapitan. Rahmat, starshina. Xo'sh, o'zing bu yerda nima qilib turibsan? Komil birdan yuragi shig' etdi. Bitta gap bor, o'rtoq kapitan. Jangchilarning oilalariga nisbatan nohaqlik bo'layapti. Jangchilarning oilalariga nisbatan nohaqlik? Bu qanaqasi bo'ldi? Qani yurcha, bir gaplashaylik. U protezda oyog'ini siltab bosib, harbiy komissariat tomonga yo'naldi. Komilning ko'ngli birdan yorishib, uning orqasidan ergashdi. 4. O'xshatmasa uchratmas deganlaridek, Muyassar ham mashrabga o'xshab hamisha osmoni falakda yurar, o'zi ham mashrabday shoir tabiat bir qiz edi. Bu odat unga ota qonidan o'tganmi, yo mashrabdan yuqqanmi, yoki bo'lmasa u bergan ishqiy romanlar ta'sirimi, buni aytish qiyin. Shu mahalgacha u turmushdagi hamma narsa kitoblarda tasvir qilingandek to'ppa to'g'ri deb o'ylaydi. Har ishda yaxshi ko'rgan qahramonlarga taqlid qiladi. O'shalarday katta ishlar qilish, sevgida vafodor bo'lish, yaxshi ko'rgan yigitning quvonchiga sherik, dardiga hamdard bo'lish orzusi bilan yashaydi. Shuning uchun ham mashrablarning qamalishi hammadan ko'ra Muyassarga qattiq tegdi. Shu mahalgacha birovning tarixday gunohini kechirishni istamay, komsomolchasiga sharta-sharta gapirib, olovday yonib yurgan qiz birinchi marta o'ylanib qoldi. Birinchi dafa hayotda hamma narsa u hayol qilganidek to'ppa-to'g'ri emasligini, ba'zan noto'g'ri, hatto nohaq ishlar ham bo'lib turishini sezdi. Sezdi-yu, so'nggi kunlarda atrofiga to'plangan dugonalardan mamnun, qalbida g'unchaday ochilib kelayotgan ilk sevgining totli tuyg'ulardan mast bo'lib, sho'x ishlab, sho'x kulib yurgan qiz endi to'satdan vazminlashib jimib qoldi. Bu voqea ko'plarni qattiq g'azablantirganini, Serafima Fyodorovna bilan Inobat opa to'polon qilayotganlarini Muyassar ham bilardi. Lekin nazarida hamma, ayniqsa alohida zvino bo'lib ishlayotgan yuqori sinf qizlari undan nimanidir kutishardi. Ularning ko'zlarida go'yo "Ha, Muyassarxon, komsor degan ham shunaqa bo'ladimi? Hammasini ko'rib bilib turib, indamay o'tiraverasizmi?" degan bir savol borday tuyulardi. U ayniqsa birinchi kuni o'zini qayoqqa qo'yishini bilmay, go'yo keng dalaga sig'may qoldi. Mashrabsiz go'yo butun qishloq huvillab qolgan. Hatto ipakday nafis bog'lar ham o'z latofatini yo'qotgan edi. Kechqurun tergan paxtasini topshirib uylariga qaytarkan, bog'lardagi katta ariqqa yetganida ko'nglini birdan hazin tuyg'ular chulg'ab oldi-yu, uzoq turdi. Hozir ariqda suv yo'q, tagida faqat ko'k sariq yaproqlar yotibdi. Lekin mana, o'sha ariqqa salom berib o'sgan va opasi Zebo bilan Barnoxonga oqizilgan naqsh olmalarini tutib qoladigan kumush jiydalar. Mashrab ikkisi xuddi shu yerda o'tirib, bu olmalarni bitta-bitta terib olishar, o'yilgan harflardan qaysi olma qaysi yigitniki ekanini bilishar, so'ng yoqmagan yigitlarning olmasini o'zlari yeb, qolganlarini Barnoxonlarga olib borib berishardi. Ehtimol har eslaganda qalbini iliq bir nurga to'ldirib yuboradigan bu ajib hislar o'shanda,
mana shu jidalar tagida pochchalarni mazaxlab, har biri piyoladay olmalarni kars-kars tishlab, kulishib o'tirganlarda kurtak ochgandir. Yo'q. Bu iliq mehr qiz dilida undan ham oldin Gulsimopalar shahardan ko'chib kelganda va juda bilimdon ko'ringan Mashrab hech kimni mensimay yurgan chog'lardayoq uyg'ongan. Chunki Mashrab o'sha mahallarda ham tutpishgandan keyin ularning bog'idan chiqmas, hozir allaqanday hazin kuz libosiga o'ralib turgan ana shu shotutning tepasiga chiqib, muyassarga doppi-doppi tut terib berardi. Yo'q. U ham emas. Bu ham emas. Hammasi she'riy kitoblarda birga o'qigan romanlardan boshlangan. Bu o'qishlar aksariyat Mohira bunikida, Shirinoyning uyida, uzoq qish kechalarida bo'lar. Har xil gap-so'z tarqamasin deb Muyassar bu kechalarga Gulchehrani ham boshlab kelardi. Biroq Gulchehra bilan Shirinoy qanday qiziq kitob bo'lmasin, tezda uyquga ketishar, jinchiroq yonida yolg'iz Mashrab bilan Muyassar ikkisi qolishardi. Oh! Butun qishloq uyquga cho'mgan paytlarda tanho o'tadigan bu sirli va unutilmas kechalar. Tashqarida boron uvillaydi. Shamolda chayqalgan daraxtlar vahimali shovullaydi. Derazalarga urilgan qor uchqunlari erib, ko'z yoshiday tirqirab oqadi. Goho oyoqlari bir-biriga tegib ketadigan issiq tancha va jinchiroq yorita olmagan yarim qorong'i xona muhtasham saroyday go'zal tuyuladi. Negadir, o'qilgan sevgi kitoblarining hammasida qiz o'z sevgisini, o'z qaynoq hislarini ko'radi. Go'yo bu kitoblarni yozgan shoirlar xuddi ularning Mashrab bilan Muyassarning muhabbatlarini kuylaganday tuyuladi. Mashrab sochlari to'zg'ib, ovozi dam sayin jaranglab, dam hayajondan titrab shunday chiroyli o'qiydiki, qiz uning to'zg'igan sochlarini silagisi, o't chaqnagan ko'zlaridan o'pkisi keladi. Lekin o'pkitgul uning qo'lini ushlashga jur'at qan qizda. Shuning uchun ham aksariyat yarim kechada istar istamas tarqalisharkan, dillarida aytilmagan gaplari qolar, yaxshi yotib tur, yaxshi tushlar ko'r degan oddiy so'zlarning tagida ular uchun bir dunyo ma'no bo'lardi. Keyin Muyassar uyqusi qochib, qorong'i uyda uzoq yotarkan, dam Rano bo'lib Mashrab bilan olis yurtlarga qochar. Dam qahramonona ishlar qilib, uning boshiga tushgan musibatlar bilan olishardi. Mana, Mashrabning boshiga ish tushdi. Biroq qizning qo'lidan nima keladi? Opasi Zeboga o'xshagandaku, bir yo'lini topardi. Shu kechayu kunduzda opasi Dnepr bo'ylarida jang qilayotgan qo'shinlar orasida egnida gimnastyorka, yelkasida aptechka, yaradorlarni o'q ostidan olib chiqib, yuzlab odamlarni o'lim changaldan yulib olayapti. Bu bo'lsa, nima qilishi mumkin? Kimga boradi? Nima deydi? Bu savolga kutilmaganda Barno javob berdi. Odatda Barno tushgacha idorada ishlab, paxtaga peshindan keyin chiqar. Lekin aksariyat muyassarlar bilan emas, selpo va idora xizmatchilari bilan terardi. Bu safar u chetroqqa chiqib qolgan Muyassarning yonidagi joyakka tushdi. Qo'lidagi etagini beliga bog'larkan, "Salom Muyassarxon," dedi muloyim. Muyassar burilib qaradi. Salomiga bosh irg'ab javob berdi-da, qo'llari chanoqlar ustida yana ham tezroq ucha boshladi. U birovni xushlamasa shunday qilar, go'yo kechirasiz, vaqtim yo'q deganday jon jahdi bilan ishga yopishardi. Barno bir lahza qizning nafis egilgan nozik qomatiga, chiroyli qirra burniga, egik kipriklariga tikilib turdi. Keyin chuqur tin olib, terimga kirishdi. U Muyassarning yoniga har kuni bo'lmasa-da goho-goho kelib turar, biroq qiz har safar shunday qilardi.
ba'zan ko'rmagan bo'lib qo'ya qoladi. Ba'zan sovuqqina salomlashadi-yu, ishga kirishib ketadi. Muyassar uni ko'p xushlamasligini barno sezadi. Buning sabablarini ham biladi. Lekin shunga qaramay, o'zini bu qizga, umuman bu pok, sho'x, samimiy yoshlarga yaqinroq olgisi keladi. Bu istak gajakdor juvonlikida o'tgan o'sha mash'um kechadan keyin boshlandi. Yo'q. Ertoyev uni aldab ketgani yo'q. Gulni uzishga uzib, so'lmasdanoq otib yuboradigan ba'zi odamlarday darrov sovib qolmadi. Aksincha unga yanada yaqinlashish, uni tamom o'ziniki qilish payiga tushdi. Ayni zamonda uning muomalasida allaqanday xo'jayinlarcha g'urur, o'z xirsini qondirgan odamlarda bo'ladigan jirkanchli bir dag'allik paydo bo'ldi. Barno buni o'sha kecha gajakdor juvonnikida qolib, Ertoyevga yon berishga majbur bo'lgandayoq sezdi. O'sha daqiqagacha qizning qo'lini ushlashdan iymanib yurgan odam endi uning alamli ko'z yoshlariga e'tibor bermay, o'z xirsini qayta-qayta qondirishga urinar. Ko'kragini ishqab, xushnud jilmayardi. Barno buni sezdi-yu, qalbida g'urur uyg'otib turgan bir narsa singanday, hayoti paymol bo'lganday tuyuldi. Shu, u negadir Ashrafjonni ko'p eslaydigan bo'ldi. Birinchi marta u bilan Toshkentda, Anhor bo'yida uchrashganlari, keyin qishloqqa kelganlari, Ashrafjon kechalari bog'lari atrofida tanho aylanib aytadigan mayus qo'shiqlari, to'g'on bo'yidagi laylak uya qo'ygan oq terak tagida bergan ilk bo'sasi, yigit uning sochlarini allaqanday qo'rqib, titrab silaganlari xayolida jonlanib, ich-ichidan eziladigan bo'ldi. Barno Muyassarga va softil yoshlarga yaqinlashgisi kelishining boisi ham shu. Bularning munosabatlarida unga o'z yoshligini, ilk muhabbatini eslatadigan ajib bir soflik, beg'uborlik bor. Rost. Bu yaqinlik uning diliga taskin bermaydi. Aksincha, shu mahalgacha qalbini nurga to'ldirib turgan allaqanday bir narsadan ayrilganini esiga solib, usiz ham o'rtangan yuragini battar o'rtaydi. Lekin Barno xuddi sham tegirasida ketolmagan parvonaday o'zini yana ham yaqin olgisi keladi ularga. Bugun Muyassar burungidan ham sovuq muomala qildi. Hatto salomiga javob ham bermadi. Ilgariga paytlar bo'lganda Barno unga qayta gapirmas, boshini mag'rur silkitib, indamay o'tib ketardi. Lekin hozir alamini ichiga yutdi-da qizga yaqinlashdi. Muyassar xon, sekin chaqirdi Barno. Lekin Muyassarning yonida terayotgan Larisa ham o'girilib qaraganini ko'rib, tortinibroq so'radi. Siz Gulchehraxon bilan gaplashdingizmi? Yo'q. Muyassar boshini chayqadi. Bo'lmasa bir gaplashing, dedi Barno. Biladigan odamlardan eshitdim. Qiz qattiq turib bersa, ish ancha osonlasharmish. Tergovchi qachon chaqiradi deb kutib o'tirmasin. Borsin. Haq gapni aytsin axir. Barno bir Larisaga, bir Muyassarga qaradi. Va sekin qo'shimcha qildi. Boya siz men bilan gaplashishni ham xohlamadingiz. Men shunchaki shuni aytib qo'ymoqchi edim. U lablari titrab yerga qaradi. Keyin har joydan bitta yarimta paxtani olib, jadallab ketdi. Muyassar ko'zlarini katta ochib, uning orqasidan tikilib qoldi. U so'nggi paytlarda Barno nimagadir juda mung'ayib qolganini payqab yurar, biroq har xil mishmishlar quloqiga chalinib, unga battar o'chakishar edi. Lekin hozir Muyassar yuragi bir orziqib undan uzr so'rashga og'iz juftlagan ham ediki, Larisa xayolini bo'ldi. "Rost Muyassar, Gulchehra bilan bir gaplashaylik," dedi bo'ynida ko'pirib yotgan sochlarini to'g'rilab. "Nega bunday qiladi? Bir nima desin axir?" Muyassar ko'zini Barnodan uzib bosh yirg'adi. Mayda.
Bugün işten ertaroq boşab borib kelaylik. Borasam? Boraman, dedi Larisa. 5. Eshikni Gulchehraning oyisi, 50 yoshlarga borib qolgan, rang ro'yi zahil, kasalmand ayol ochdi. Qizlarni ko'rib birdan o'zgarib ketdi. Gulchehra uydami? Ha, dedi ayol. İster istemez ve derhal eşikni yaptı. Çünkü şu payt havludan ''Dağın kim geldi?'' degen avaz ve boğuk yotel eşitildi. ''Ha, koşunun kızı!'' Ayol şunday dedi de ister istemez koşum çakıldı. ''Şutta turunlar hazret hemen.'' Gülçehre önceden keyin ne yedir eşikten imez, çap koldayı tar köçeden çıkıp geldi yu, kızlar bilen kucaklaşa ketti. Voy, sizlarni ko'radigan kun ham bor ekan-u, jon duyonalar. Boshida yangi durra, egnida guldor chit ko'ylak, u hech o'zgarmagan. Go'yo bo'layotgan to'polonlardan bexabarday kulib turar, faqat dadasidan qo'rqsa kerak. Oyisiga o'xshab shivirlab gapirardi. Miyassarga hammadan ham uning shu kulgisi og'ir botdi. Nimaga iljayasan? Dedi u sharta. Nimalar bo'layotganini eshitdingmi o'zi? Eshitdim. Eshitsang nega indamay o'tiribsan? Gulchehra rangi o'chib, yuzini chetga burdi. U nima qilishini bilmay bosh qotib qoldi. Qiz tunov kungi voqealardan keyin Yodgorbekdan boshim baloga qoladi deb o'ylagan edi. U esa tamom aksini qildi. Hatto o'shanda yuborgan bir sandiq kiyim-kechaklarini ham qaytarib olmadi. O'tgan kuni kechasi esa bir belbog' mayiz yong'oq ko'tarib yana keldi. Yangasi orqali Gulchehrani chaqirtirib olib, uni olib qochmoqchi bo'lganlari uchun kechirim so'radi. Axirda uni belidan olib, usiz turolmasligini aytib, shunday muloyim gaplar gapirdi. Shunday yalinib yolvordiki, Gulchehra boshini yo'qotib qo'ydi. Lekin qiz buni hozir bu ikki dugonasiga qanday aytsin? Muyassar bilan Larisaning xatti-harakatlaridagi bo'lakcha bir soflik, beg'ubor o'rtoqlik tuyg'usi, yigitlarga yordam berish istagi va yana allanimalar uni indamaslikka, sirini ochmaslikka undaydi. Ayniqsa hozir. Uch yigit baravar uning dastidan qamalib yotganda bir nima deb bo'ladimi? Ha, nega indamaysan? Dedi Muyassar. Gapir. Gulchehra mung'ayganicha, nima ham derdim? İlacım kança, degen edi, Muyassar battar kaynap ketdi. İlacım kança dedi ya, tergovchiga uchrash, hamma gapni gapirib ber, yana bu kishi komsomol a'zosi emish. Axir ular seni deb, sen uchun jabr tortishyapti-ku. Muyassar tamog'i g'ib bo'g'ilib, gapirolmay qoldi. To'satdan Gulchehra ham ko'ziga yosh oldi. Senga oson bunday deyish. Otang kommunist bo'lsa, dedi hiqillab. Mening dadamlarday kasal bo'lsalar ko'rardim nima qilarding. Gulchehra bu gaplar Muyassarga ta'sir etganini sezdi-da, yuziga durrasini bosib yig'lab yubordi. Muyassar chindan ham nima qilishini bilmay esankirab qoldi. Xayriyat, Larisa bor ekan. Gulchehrani quchoqlab yupatdi. Keyin tergovchiga borib uchrashish shart ekanini, agar bormasa yigitlarning ishi og'irlashib ketishini bitta-bitta tushuntirib berdi. Gulchehra bu tashviqotdan keyin nihoyat borishga ko'ndi, lekin bitta shart qo'ydi. Tergovchining oldiga uchalovi birga borishadi, birga gaplashadi. Muyassar bilan Larisa uning bu shartini ham qabul qildi. Biroq shuncha qiyinchilik bilan boshlangan ish natija bermadi. Chunki ular imanib tortinib idoraga kirib borishganda tergovchi shaharga ketgan edi. Komil ketgandan sal keyin uni prokuror chaqirtirib olibdi. 6. Yolg'iz mashrab emas. Birinchi kuni hech narsani pisand qilmagan qo'chqor ham 3-chi kunga o'tganda allaqanday jimib, og'ir xayolga cho'mib qoldi. Vaqt juda sekin o'tardi. Mehnatga, keng dalada qizlar davrasida to'polon qilib yurishga o'rganib qolgan yigitlarga har bir soat yilday tuyulardi. Eslariga negadir ko'proq otlar tushar. Ular qarovsiz qolganday tuyulib, yuraklari achishardi. Otlarni soyga tushovlab qo'yib,
qiz kelinchaklar berib ketadigan qovoq somsalarni yeb, ser yulduz osmonga tikilib yotadigan sokin oqshomlarni eslashganda ichlari pishib, yuraklari tug'yonga to'lib ketardi. Shunday paytlarda teraklar daryoday shovullagan sokin kechalar, bir xurma qatiqmi, go'jami ko'tarib keladigan muyassar bilan Larisaning sal uyatchan xushyoqim ovozlari, hatto tinim bilmay paxta tashib qopqanor ko'tarib yurgan damlari ham qandaydir juda zavqli ko'rinib ketar, qalblarida bo'lakcha bir nafosat kasb etardi. Eng yomoni shundaki, ulardan atigi bir ikki ko'ylakni oldin to'zdirgan yigitlar ko'kraklarini o'qqa tutib urushda yurishibdi. Gazetalar har kuni Ahmadjon Shukurovday azamat jangchilar to'g'risidagi hikoyalar bilan to'lib chiqyapti. Shunday paytda ular eng yomon jinoyatchilarday qamoqxonada yotishibdi. Tergovchi bo'lsa Komil kelib ketgandan keyin ularni yana bir marta chaqirtirib, palapartish gaplashdi-yu, qayoqqadir gumdon bo'ldi. U chaqirib turgani ham bir jihatdan durus ekan. Har qalay talashib tortishish, bahslashish mumkin edi. Bundan ham ayrilgandan keyin yigitlar xuddi kimsasiz bir orolga tushib qolganday bo'lishdi. Tergovchi nihoyat 3-chi kuni peshinda keldi va yigitlarni chaqirtirdi. U chavandozning xonasida bir o'zi o'tirardi. Burnog'i kuni g'alati tirjayib, bachkana gaplar bilan qarshi olgan odam bugun har bittasi bir mo'ylovday o'sib qoshlari tutashgan, ko'zlari kirtaygan bir qiyofada. "Qani marhamat, o'tirsinlar," dedi. U yigitlarni birinchi marta ko'rayotganday ko'zlari battar qisilib, bir zum tikildi-yu to'satdan Ertoyevning "Xo'sh, nega tergovni muncha cho'zib yubordingiz, aka?" degan gapi esiga tushib, o'rnidan turib ketdi. Kalta qo'llarini orqasiga qilib derazaning oldiga bordi va yigitlar ham esidan chiqib, bir pas o'ylanib qoldi. Kecha Ertoyevning bir kelib keting degan gapi bilan yo'lga chiqqanida u mug'ambirligi bilan dong taratgan bu odamning bunchalikka borishini xayoliga keltirganmidi? U qishloqqa ketayotganda tilidan bol tomib gaplashgan, yosh qizlarga zo'ravonlik qilayotgan bevoshlarning tanobini tortib qo'yishni qattiq tayinlagan Ertoyev kecha uni sovuq qarshi oldi. Qo'l berib ko'rishar ko'rishmas, "Namuncha cho'zib yubordingiz tergovni," dedi qovog'ini solib. Bunday muomalani kutmagan tergovchi oldin gap topolmay dovdirab qoldi. Keyin o'zini sal bosib, "Axir, o'zlari aytdilar-ku," degan edi Ertoyev oppoq mushtini stolga qo'yib gapini bo'ldi. "Xo'sh, nima debman? Men sizga bu ishni bir oyga cho'zing demaganmidim? Balki tergovni boshqa yo'lga burishni ham talab qilgandirman. Labbay?" Surbetlik ham evi bilan-da. Tergovchi yuragiga birov nish urganday og'ir tebrandi. Keyin o'zidan g'ijinib, "Menga qarang, o'rtoq Ertoyev," dedi. "Agar meni yosh bola deb o'ylasangiz, chuchvarani xom sanabsiz. Siz shohida yursangiz, men bargida yuradigan xilidanman. Ha." Ertoyev shax bilan o'rnidan turdi. Qo'llarini orqasiga qilib uzun kabinetining narigi burchagiga bordi-yu, to'satdan xoholab kulib yubordi. "Hali hazilni chinga oldim deng, obbo sizey." U ko'z yoshlarini arta-arta tergovchining oldiga keldi va uning yelkasiga qo'lini qo'yib, "Bunday do'stim," dedi jiddiy ohangda, "hazilni qo'yib turaylik. Qo'lingizdagi ish bilan juda ko'plar qiziqib qoldi. Bir yoqda raykom, bir yoqda vayankom Abubakirov. Xullas, prokuror o'zi ham aytar, ishni tezlatish umuman yigitlar foydasiga hal qilish kerak. Albatta, yigitlar aybdor. Ammo..." Ertoyev yelkasini qisdi. "Bir yoqdan urush, bir yoqdan kattalar. Endi yon bosishga to'g'ri keladi, do'stim." Ertoyev buni "iloj qancha" degan ma'noda kulib aytdi. Lekin tergovchi uning nimadandir tashvishlanib, hatto qo'rqib qolganini aniq sezdi. 21-trek. "Tashvishlanmay ko'rsin-chi.
U o'zi ham yigitlarga taqilgan aybning puch ekanini boshdayoq sezgan. Faqat Ertoyev qattiq iltimos qilgani uchungina ularni sal bosib qo'yishga rozilik bergan edi. Ilonning yog'ini yalagan bu mug'ambir esa ish chigallashib ketganini sir tutishga urinayapti. Tergovchi chuqur o'yga cho'mgan odamday xonani bir aylanib borib joyiga o'tirdi. Biz o'rtoq prokuror bilan maslahatlashib shunday bir to'xtamga keldik. U tamoq qirib yigitlarga bir qarab oldi. Bir tomondan yoshlaringni, bir tomondan kolxoz rahbarlarining iltimosini hisobga olib, qonunga xilof bo'lsa ham senlarni hozircha qamoqdan ozod qilishni lozim ko'rdik. Mashrab yalt etib Aytmal bilan Qo'chqorga qaradi. Qo'chqor esa uning qarashlarini sezmaganday yer ostidan tergovchiga tikilib turardi. Hozirchami yoki mutlaqami, tergovchi aka? Buyog'i tergovchi boshini silab jilmaydi. Buyog'i o'zlaringa bog'liq uka. Masalan, dedi Qo'chqor. Masalan, bunaqa nojo'ya ishlar qilmasalaring, birovlarning ishiga suqilishavermasdan o'z yo'llaringdan yursalaring. Qo'chqor zimdan Akmal bilan Mashrabga bir qarab olib dedi. Gapning po'skallasi. Barcha namoqulchiliklarni ko'ra bila turib pisib yuraverlaring demoqchisiz-da, tergovchi aka. Tergovchi cho'ntagidan dastro'molchasini olib, boshini peshanasini artdi-da, allaqanday mayus bir tovushda. Sizga bitta maslahat uka, dedi to'satdan negadir sizlab. Ko'p mahmadonalik qilavermang. Sal bosiq bo'ling, hali yoshsiz. Ko'p narsaning fahmiga bormaysiz, inim. Qo'chqor nimadir demoqchi edi, tergovchi qo'lini bigiz qilib eshikni ko'rsatdi. Boring uka. Ko'p bilimdonlik qilavermasdan qutulganingizga shukr qiling, ha? Shukr qilamish. O'zing shukr qil. Bu nohaqliklar uchun boshing ketmaganiga, dedi mashrab ichida. Ular hovlidagi ariqda yuz qo'llarini yuvishdi. Keyin faqat erkinlik tuyg'usi bera oladigan bo'lakcha bir quvonchga, g'alaba g'ururiga to'la ajoyib damlar boshlandi. Birinchi bo'lib yigitlar Mohira buvini ko'rgani borishdi. Mehribon kampirning go'jalari-yu zog'ora nonlarga qorinlarini to'ydirishdi. Keyin u kishining aylanib o'rgilishlaridan ko'ngillari tog'day o'sib, Akmallarnikiga o'tishdi. Solih xolani tinchitgach, Qo'chqor oyisiga bir lahza ko'rinish berdi-da, nihoyat dalaga, qizlarning oldiga ketishdi. Ajabo, ular qaysi ko'chadan yurmasin, kimlar bilan uchrashmasin, hamma sevinar, yomonlardan dakki yemay, eson-omon qutulib chiqqanlardan astoydil quvonardi. Muyassar bilan Larisa esa ularni chinakam qahramonlarday kutib oldi. Oqshom yaxshi kiyimlarini kiyib soyga chiqishdi. Xuddi shu kuni Larisaning otasidan telegramma ketdi. Rost, telegramma juda qisqa. Xat yozinglar, xat kutaman, xat kutaman degan xitoblardan iborat edi xolos. Lekin u bir parcha qog'oz Larisaga qandaydir qanot bergan. Bir joyda bir pas tek turolmas, dam sababsiz kular, dam taxta ko'prik ustida o'yinga tushar, dam Qo'chqorning g'ashini keltirib, Magnitogorskga ketishlari to'g'risida ming xil rejalar tuzardi. Hech narsaga tenglashtirib bo'lmaydigan erkinlik quvonchiga, g'alaba g'ururiga to'la bu baxtiyor kun o'tib, ertasi kuni qishloqqa harbiy komissarlikdan komissiya keldi. 18ga to'lgan hamma yoshlarni hisobga olib, qo'llariga bilet bera boshladi. Bu yoshlarning orasida Qo'chqor bilan Akmal ham bor edi. Mashrab komissiya kelganini eshitgan zahotiyoq, ular urushga ketsa, men nima qilaman bu qishloqda? Bir o'zim qanday yuraman degan fikrga borib titrab ketdi. O'sha kuni qayerga bormasin, qaysi ko'chadan o'tmasin, hamma unga istehzoli qarayotganday, jo'jaxo'roz deb kulayotganday tuyulardi. Hatto dalada paxta terayotgan xotinlarning "Ha, Mashrabjon, qalaysan? Seni komissiyaga chaqirishmadimi?" degan jon savollari ham quloqiga boshqacha eshitdilar. Go'yo ular "Ha, o'z do'stlaringdan ayrilib nima qilib yuribsan?" deyotgandek bo'lardi. Komissiya qishloq sovetining idorasiga joylashgan. Idoraning oldidagi guzar xotin xalajiga to'lib ketgan edi. Komissiyaga chaqirilgan yigitlar Mashrabning nazarida o'zlari bilan o'zlari bo'lib,
uni nazarga ilmayotganday, hatto Qo'chqor bilan Akmal ham u bilan balanddan turib gaplashayotganday ko'rinardi. Komissiya ish boshlashining ikkinchi kuni ertalab Qo'chqorlarni ko'rish umidida yuzarga borgan Mashrab qishloq sovetining oldidagi maydonda protezli oyog'ini g'archillatib chavandoz bilan aylanib yurgan kapitan Abu Bakirovni ko'rib qoldi. Abu Bakirov qo'lini paxsa qilib chavandozga nimanidir uqtirar. Chiroyli mo'ylovi allaqanday shalpayib qolgan chavandoz esa boshini tez-tez irg'ab shalpayib turardi. Mashrab ehtimol chavandoz bo'lgani uchundir, Abu Bakirovning oldiga borishga jur'at eta olmadi. Lekin keyinroq komissiyadan chiqqan bir to'p yigitlar kapitanni o'rab olib, u bilan suhbatlasha boshlaganlarini ko'rganda chidab tura olmadi. Bir sakrashda paxsa devordan oshib maydonga tushdi. Keyin qadamlarini saldatchasiga gurs-gurs bosib, Abu Bakirovning oldiga bordi. Az baroy nafasi yetmaganidan so'zlarini bo'lib-bo'lib dedi. O'rtoq kapitan, mumkin bo'lsa bitta arzim bor. Shunga quloq solsangiz. Yigitlar chekinib, unga yo'l berishdi. Abu Bakirov qisiq ko'zlarini battar qisib, qiziqsinib tikildi. Xo'sh, qanday arz ekan bo'zbola? Arzim shuki, Mashrab kapitanning ko'zlaridagi iliq mehrini ko'rib yengil tortdi. Arzim kuchi, men ham shu yigitlarga teng ko'rman. Yoshimiz bir, shunchaki qishloq sovetining kitobida yanglish yozilib, bir yosh kichik bo'lib qolibman. Agar mumkin bo'lsa, men ham komissiyadan o'tsam. Abu Bakirov go'yo uni birinchi marta ko'rayotganday, unga yana boshdan oyoq razm solib chiqdi. Yupqa lablarida muloyim tabassum ko'rindi. Xo'sh, bularga tengdosh ekaningni qayoqdan bilamiz? Mana, o'rtoq kapitan. Mashrab, mana Qo'chqor ayta qolsin demoqchi edi, biroq Qo'chqorning xomrayib turganini ko'rib, shoshib qoldi-da, "Xudo ursin, agar yolg'on gapirsam," deb yubordi. Zo'r qahqaha maydonni yangratdi. Abu Bakirov yosh boladay silkinib-silkinib kularkan, qo'lini Mashrabning yelkasiga qo'ydi. Kulga aralash so'radi. Unaqa bo'lsa ishonish kerak. Kimning o'g'lisan o'zi? Ism familiyang nima? Ismim Mashrab. Azam yacheka deganning o'g'liman. Devonay Mashrab, dedi kimdir. Adolat qidirib yurganlardanman degan? Abu Bakirov ko'z yoshlarini artdi va jim degan ma'noda qo'lni ko'tardi. Maladets yigit ekan bu. Bor, komissiyaga kir. Komissiya hal qiladi bu yog'ini. Hamma narsani Abu Bakirov o'zi hal qiladi deb yurgan Mashrabning ruhi tushib ketdi. Komissiya ko'rmasdanoq qaytarib yuboradi, deb o'yladi. Lekin chavandozning katta xonasida o'tirgan vrachlar uning yoshini surishtirmadi ham. Birovi bo'yni o'lchadi, birovi ko'kragiga quloqini qo'yib nimanidir eshitgan bo'ldi. Yana birovi goh o'ng ko'zini, goh chap ko'zini bosib, qandaydir harflarni o'qitib ko'rdi. Yaroqli, yaroqli deyishib, 5 minutga qoldirmay komissiyadan o'tkazib qo'yishdi. O'zi ham eng qiziq ishlar shundan keyin boshlandi. Abu Bakirov yigitlarni saf qilib, Mashrabni oldinga o'tkazdi. Keyin qayoqdandir Yodgorbekni yetaklab kelib, yonma-yon qo'ydi-yu, qo'llarini silkitdi. "Bu ikki yigitga bir qaranglar," dedi. "Mana bu xoroz yigit 18 ga chiqibdi-yu, bunisi hali 16 da emish." Har joy har joydan puq-puq kulgi eshitildi. "He," dedi Abu Bakirov Yodgorbekka yer ostidan tikilib. "Xotining bormi?" "Xotin olsang, 5 bolaning otasi bo'larding-ku." Zo'r qahqaha yuzarni yangratib yubordi. Bechora Yodgorbek. U go'yo kimdandir najot kutganday ko'zlari javdirab atrofiga qarar. Xuddi sovqotayotganday "ha" deb boshini yelkasiga qisardi. "Yigit degan mana bunaqa bo'pti," deb Mashrabni ko'rsatdi Abu Bakirov. "Turishini qara, xoroz. Ha, xoroz. Qani, marsh komissiyaga." Ko'zlari chaqnab buyurdi u Yodgorbekka. Yodgorbek besonaqay lapanglab idoraga qarab chopdi.
mashrat esa uyat, g'urur, shodlik va yana allaqanday tuyg'ulardan mast bo'lib, o'zini qarshidagi bog'larga urdi. U kun bo'yi shu quvonch, shu kayfiyatda yurib, uylarga kechqurun paxtani aravalarga ortib bo'lgandan keyin bordi. Bordi-yu, so'rida Fatma Zurani bag'riga bosib o'tirgan Masturani ko'rib to'xtadi. Pochtasidan qora xat kelgandan beri cho'pday so'lib qolgan Mastura sekin o'rnidan turdi. Xasta odamning ko'zlariday ichiga botgan ko'zlarida nafratga o'xshash bir uchqun chaqnadi. Sen aqling joyidami o'zi? Meni bizni o'ylamasang, oyimlarni o'ylasang bo'lmasmidi, ahmoq? U lablari titrab, yuzini chetga burdi. Bor, oyimning ahvoliga bir qara. Mashrab yuragi uvushib, eshikni jur'atsizgina ochdi. Gulsum opa to'rdagi karavotda qo'llarini tizzalariga qo'yib, xuddi Mashrabning kirib kelishini kutganday eshikka tikilib o'tirardi. Yo'q. U Mastura aytgan ahvolda emas, odatdagidek o'ychan va bosiq ko'rinardi. Biroq ilgari ham shunchalik jussasi kichkinamidi yo hozir shunday ko'rinyaptimi Mashrabga? Ro'moli yelkasiga tushib, oq sochi ochilib qolgan. Peshanasidagi, lablarining chetidagi ajinlar bunchalik ko'p emas edi shekilli ilgari. Mashrab ohista yurib, uning oldiga bordi. A'zoi badanini jimirlatib yuborgan ichki bir tuyg'uga bo'ysunib tiz cho'kdi. Oyjon, kechiring. Boshqa ilojim bo'lmadi. Do'stlarimdan ayrilib, u oyisining ko'zlari jiqqa yoshga to'lganini ko'rib, so'zini ichiga yutdi. Boshini uning tizzasiga qo'yib, quchoqlab oldi. 3-bob. 1. G'alati narsada turmush. Kishi bir qoqilsa, ustma-ust qoqiladi. Bir baxt chopsa, ustma-ustiga chopadi. Yigitlarning chavandoz ustidan qozongan dastlabki g'alabalardan keyin ishlari yurishib ketdi. Yana o'sha og'ir bo'lsa-da kishiga qandaydir g'urur baxsh etadigan ulkan mehnat kunlari boshlandi. Buning ustiga har kuni bir quvonchli voqea yuz berardi. Goh frontda yangi shaharlar ozod bo'lar, goh kechalari qizlar soyga gulchehrani boshlab chiqishar, goh Larisaning otasidan xat kelib, butun brigada shov-shuv bo'lib ketardi. Oktyabrning oxirlari edi. Bir kun yigitlarni Gulsum opa chaqirtirdi. Oktyabr bayramigacha butun kolxoz paxta planini bajarishini aytdi. Va shunga 3-4 nomerlik bo'lsa-da, bir konsert yoki kichik bir pyesa qo'yib berishlarini iltimos qildi. Ular oldin konsert qo'yib berishmoqchi edi, biroq mashroqlarning mazasi bo'lmagach, Mashrab shahar kutubxonasini axtarib, o'lim bosqinchilarga degan bir pyesa topib keldi-da, 3-chi pardasini qo'yishga kirishdi. Maktabning huvillab yotgan bo'sh zali kechalari chinakam jang maydoniga aylandi. 7-chi lampaning xira yorug'ida granatalar portlab, yog'och pulemyotlar taraqlab, ehtirosli monologlar o'qildi. Odatda kechqurun kun botganda, paxtalar qanorlarga tiqilib, aravalarga ortilib bo'lgandan keyin boshlanadigan bu repetitsiyalar ko'pincha tun yarimidan oshguncha davom etar. Lekin na charchoq bilinar, na uyqu kelardi. Aksincha, mashq tugagandan keyin ham chuqur sukutga cho'mgan qishloq ko'chalarini boshlariga ko'tarib, bahslasha-bahslasha zo'rg'a tarqalishardi. Bir kun kechasi repetitsiya ayni avjiga chiqqanda zalga Komil kirib keldi. Belida qilich, qo'lida avtomat, partizan qiz Oksana. Muyassarga gap o'rgatib turgan Mashrab Komilni ko'rib shoshib qoldi. Ko'nglidan nahot repetitsiyani eshitib kelgan bo'lsa degan fikr kechib, yetti jimirlab ketdi. Komil muloyim kulimsirab ularning o'yinini kuzatib turdi. Keyin maqsadga o'tdi. Ha, Mashrablar juda yaxshi, juda kerakli ish boshlashgan. Lekin afsuski, Komil pyesani ko'rish uchun emas,
balki to'xtatish uchun kelgan. Chunki qo'shni kolxozlardan qarz olib ekilayotgan urug'lik tugagan. Endi tog' orqasidagi qozoq dashtlariga borib, yozda ular hisobiga o'tkazilgan bug'doyni olib kelish kerak. Muyassar bilan Larisa tumtayib qolishdi. Lekin yigitlar xursand edi. Chunki birinchidan ular ko'rmagan joylarni ko'rar, ikkinchidan bu komil aytmoqchi front uchun, g'alaba uchun, urushda qon kechib yurgan jigarbandlar uchun qilinadigan katta va mas'uliyatli bir vazifa edi. Repetitsiya to'xtadi. Bu yerdan 2 kun keyin bayram arafasida yana eshak karvon tashkil qilinib, tong palla yo'lga chiqishdi. Yozda g'alla tashib chiniqqan mashhur karvonga bu safar eshaklar juda saralab olingan. Xotiklar yo'q. Karvon son jihatidan ham yozdagidan ko'proq. Eshaklar yuzga borardi. Mashrab bilan Akmal Komilning iltimosiga ko'ra karvonning oxirida bironta jo'ja xoros uyqusirab qolib ketmasin borardi. Oldinda saman yo'rg'aga mingan Komil bilan mashhur ko'k hangisida qaqqayib ketayotgan qurbon otalar, qo'shxor ham ularning yoniga o'tib olgan. Uzoq yo'lning o'ziga xos gashti bo'ladi. Uydagi hamma tashvishlar orqada qoladi. Oldinda esa kishini notanish ellar, odamlar, uzoq va xatarli yo'llar kutadi. Ammo eng yaxshisi xurjunda kolxoz bergan 5-6 ta zog'ora, 1-2 qadoq qurt va mehribon buvilar qo'shgan bir xovuch yarim xovuch turshak, olma qoqi, pista, hech bo'lmaganda qovurmoch bor. Komil safarga chiqishdan oldin oziq-ovqatni ehtiyot qilishni qattiq tayinlagan bo'lsa ham, ba'zilar hozirdanoq bir lunjida turshak, bir lunjida qurt, og'izlari quloqlarida chaqchaqlashib ketyapti. Qishloqdan chiqqach, yo'l kuygan kalladay tap-taqir qirlar osha, o'ng qo'ldagi tog' tizmalari bilan yonma-yon ketdi. Oftob endigina chiqqan. Oldindagi qir va cho'qqilar allaqanday mayin, iliq nurga cho'milib yotibdi. 5-6 chaqirim yurilgach, yo'l toqqa qarab burildi. Sal o'tmay, yarmi yaxli toshdan iborat baland tepalikka ko'tarilishdi. Pastda ko'k sariq yaylov ko'rindi. Keng yaylovda oq o'tovlar guldor dasturxonga to'ntarilgan oq piyolalarga o'xshab ko'rinardi. O'tovlarning atrofida ayollar, itlar bilan quvlashib yurgan yosh bolalar ko'zga chalinardi. Eshak karvon sharqirab oqayotgan soy bo'yida to'xtadi. Yaylov ahli, ayniqsa keksalar qurbon otani yaxshi tanisharkan, darhol suv qovoqlarda qatiq, zarang tovoqlarda suzma, qurt paydo bo'ldi. Qurbon ota furashkasini to'g'irlab jilmayardi. Ha. Inqilobga xizmati singan odamni unutmaydi qozoq. Yaxshilikni biladi bu xalq. Qani olinglar. Bolalar bir-birlarini turtishib, ko'z qisishib olishdi. Otaning gapi kulgili bo'lsa ham, qurt va suzmadan kayflari chog' edi. Yaylovdan keyin yo'l tobora o'rlab, baland qirlarni yon bag'irlab, olmazor va yong'oqzorlarni oralab ketdi. Iliq kuz oftobi baland ko'tarilgan sayin tog' toshlar bo'lakcha bir latofat kashf etadi. Qalin olmazorlar o't olgan gulxanday lovullaydi. Sap-sariq o'rikzorlar ipakday mayin tovlanadi. Baland musaffo osmonda sekin suzgan lochinlar ko'rinadi. Lekin eng qizig'i shundaki, uzoqda yaxlit bir qoya, katta bir cho'qqi bo'lib ko'ringan tepaliklar yaqinlashganda go'yo o'z bag'rlarini ochadilar u. Yangi yaylovlar, soyliklar, shovullab oqqan daryochalar namoyon bo'ladi. Boyagi sho'xlik va kulgi tingan, hamma jim o'ychan. Akmal eshagining kesik quloqiga tikilib nimanidir pichirlaydi. Uning safardan umidi katta, chunki qo'chqor o'ziga tegadigan g'allaning hammasini,
Mashrab esa yarmini unga beradigan bo'ldi. Bunga o'z tegishi qo'shilsa ham ukalari sal tinchiydi. Ham Gulchehraning otasiga 1-2 pud non berib, ma'shuqasini chavandozning changaldan qutqarib qoladi. Mabodo ungacha dadasi ham qaytsa, oshig'i olchi bo'ladi uning. Mashrab aksincha qishloqni tamom unutgan. Garchi u qishloqda o'sgan bo'lsa-da, bunday tog' olmazorlarini, ipakday mayin o'rikzorlarini, toshlarni yorib chiqib, tog' yon bag'irlarini qoplab yotgan asriy yong'oqzorlarni birinchi ko'rishi. Bu yerda hamma narsa bo'lakcha, allaqanday ulug'vor, ayni zamonda qandaydir nafis. Mashrabga shunday tuyuladiki, go'yo tog' ajib bir saxiylik bilan o'z sirlarini ochmoqda. Go'yo uni maftun etmoqchi bo'lganday o'z latofatini ko'z-ko'z qilmoqda. Qo'chqor ham qoyil bu tog'lardan. Lekin u xayolga cho'mmaydi. Aksincha bu keng yaylovlar baland cho'qqilar ustida ot o'ynatib yurgisi keladi. U ayniqsa olqarlarni ko'rganda ichi pishib ketadi. Har safar shoxlari buralib-buralib ketgan bu g'alati hayvonlar yo'l yoqasidagi qoyalarda paydo bo'lganida qo'chqor hasad va alam bilan Komilga tikiladi. Qani endi Komil ostidagi samanini bersa-yu, qo'chqor uning boshini qo'yib, bu olqonlarni quvib ketsa. Lekin Komil yo'l tashvishi bilan band. Ehtimol u og'ir safarning butun mas'uliyatini sezgani uchundir. Tog' manzaralarining go'zalligini emas, bu yo'llardan eson-omon qaytishni o'ylaydi. Albatta, yo'lga oldinroq chiqish kerak edi. Lekin avval paxta, keyin kuzgi don ekish bilan bo'lib, bosh qashishga ham fursat bo'lmadi. Buning ustiga yozda bir don qoldirmay, hammasini topshirishga majbur etgan Ertoyev kuzgi g'alla ekish planini kechiktirding deb, inobat ikkisini har kuni ijrakomga chaqirtiraverib, toza jonlarga tegdi. Komil har safar Ertoyevni o'ylaganda esiga negadir barno tushadi-yu, xurjundagi tivit ro'molning mayinligini sezganday, ko'nglidagi hamma g'ubor to'zg'ib ketganday bo'ladi. Kecha kechqurun barno sekin eshikni ochib, uning kabinetiga kirdi. Ko'zlari javdirab, qo'lidagi tugunchani uzatarkan, tivit ro'mol sovuq bo'lsa, yarador qo'lingizga o'rarsiz, dedi. Komil keyin ochib qarasa, ro'moldan tashqari bir juft jun paypoq bilan to'rt buklangan qog'oz ham chiqdi. Hurmatli Komil aka, buni shunchalik bir do'stlik sovg'asi deb bilgaysiz. Hamma mendan yuz o'girgan. Butun qishloqda yolg'izsiz. Shu ham odam-ku deganday sal durusroq muomala qilasiz. Yaxshilikka yaxshilik qilgisi kelarkan kishining. Barno. Yaxshilikka yaxshilik. Komil qizning ezilib yurganini, duch kelganda o'zgarib ketishlarini bilsa ham, hanuzgacha u bilan ochilib gaplashmagan edi. Buning uchun u goh o'zidan g'ijinardi, goh qaytgan hamon qiz bilan qanday uchrashishini o'ylab, yuragi xabriqib ketadi. Uning o'ylarini ba'zan qurbon ota bo'ladi. Ota goho ko'k hangisini to'xtatadi, uzangiga oyog'ini tirab qaddini rostlaydi, boshidagi furashkasini va yonboshidagi charm sumkasini to'g'irlay-to'g'irlay bolalarga jiddiy tikiladi. O'rtoqlar, biz xo' o'sha daraning orqasida ne-ne yot unsurlar bilan olishganmiz. Между прочим, o'sha joylarda ne-ne odamlarning qabri bor. Telpaklar olinsin o'rtoqlar. So'ng olis-olislarga tikilib, bir zum sukut saqlagach, Mashrab bilan qo'chqorga imo qilib qo'shib qo'yadi. Между прочим, bularning otalari ham bor edi o'sha janglarda. Qo'chqor bolalarga qo'shilib pis-pis kulsa ham, Mashrab kulmaydi. Kulolmaydi. Otaning gaplari yuragiga jiz-jiz tegadi-yu, pirq-pirq kulayotgan qo'chqorga qarab o'shqiradi. Ahmoq, qovoq kalla,
kim bo'lsan bu gapdan kuladigan. 22-trek. Oftob roparadagi Rustam Davon cho'qqisining orqasiga bota boshlaganda, olisda qandaydir qoralar, uylar ko'zga chalindi. Uylarning morisidan tutun burqirar, atrofida qo'y qo'zilar o'tlab yurardi. Qurbonota yana uzangiga oyog'ini tirab bolalarga murojaat qildi. Bugun shu ovulda dam olamiz. Negaki ertaga yomon toshdan o'tamiz. Yomon tosh deganini eshitgansizlar-a? Ko'p yo'lovchilarning boshiga yetgan, ko'p karvonlarning yukini yo'lda qoldirgan bu mashhur darani hali ko'rmagan bo'lsalar ham, uning sovuq ta'rifini eshitgan bolalar bosh irg'ashdi. Bilamiz otaxon. Balla, dedi ota. Eshitgan bo'lsalaring eshaklarni to'ydirib, o'zlaring ham yaxshilab dam olinglar. Eshak karvon yaqinlashganda, ovuldan dalani boshiga ko'tarib, buzoqday bo'ri bosarlar chiqdi. Ketma-ket bolalar chopib kelishdi. Nihoyat boshlariga g'alati oq yopinchoq tashlagan kampirlar, sochlariga cho'lpi taqqan qiz kelinchaklar ko'rindi. Qurbon otani tanidigan mo'ysafitlar bu ovuldan ham topildi shekilli. Qo'rg'onlarning biriga kirib ketgan ota lahza o'tmay, hassaga suyangan cho'qqi soqol bir cholni boshlab chiqdi. Chol soydagi karvonga uzoq tikilib turgach, ayollarga nimadir dedi. Shundan keyin bolalar uyma-uy tarqalib ketishdi. Lochinlarning chekiga ovulning chekkasidagi kichik qora tushdi. Ular eshaklarini tushovlab, qoraga yaqinlashganda ichkaridan qo'ylarning tapir-tupuri, yosh ayolning jarangli tovushi eshitildi. O'ynoqlamay o'lib ketgur. Qo'chqor kulimsirab qoraga kirib ketdi. Qoraga kiraverishda qizil ko'ylakli nozikkina bir juvon sigirga talpinayotgan buzoq bilan olishmoqda edi. Buzoq har talpinganda juvon bir necha qadam ketidan chopqillab borar, shunda orqasidagi bir o'rim sochi silkinib, cho'lpilari kumush qo'ng'iroqchalarday mayin jiringlardi. Qo'chqor chopib borib, juvonning qo'lidan arqonini oldi va buzoqni bostirmaning ustuniga bog'lab berdi. Juvon kutilmagan mehmonlar to'g'risida eshitgan bo'lsa kerak, uncha taajjublanmadi. "Rahmat, qalqam," dedi-da bir kulib qo'ydi. Juvonning kulgisi ham, yumaloqqina yuzi ham, kichkinagina burni ham, hammasi allaqanday o'ziga yarashib turar, juda yoqimtoy ko'rinardi. Juvon o'z husni bilan yigitlarni lol qilib qo'yganini sezdi shekilli, ko'zlari qisilib yana bir jilmaydi. So'ng yelib yugurib sigirni sog'di. O'choqqa o't qo'yib sut pishirdi va nihoyat mehmonlarni choyga chaqirdi. Uning choy degani odatdagi choy emas, balki sut, qatiq, suzma va qurtdan iborat tamad degan. Choyni ichib bo'lar bo'lmas uyda nabirasini bag'riga bosib o'tirgan kampir burchakka to'shak yozib yotib oldi. Birpasdan keyin Akmal xomsemiz ham mudray boshladi. Qo'chqor yosh juvonga ko'zini qisib, hazillasha boshlaganini ko'rgan Mashrab esa negadir g'ash kelib o'rnidan turdi. Tashqari shunday zimziyo ediki, Mashrab hech narsani ajrata olmay, bir necha daqiqa eshikda turib qoldi. Faqat osmonda qandaydir oqish yulduzlar charaqlar, ular shunday yirik ediki, go'yo qora baxmalga sochilgan oppoq olmalarga o'xshardi. Mashrab qorong'ilikka ko'zi o'rgangach, bir-bir bosib qoradan chiqdi. Qir yon bag'rida qirt-qirt shuvoq chaynagan eshaklarning yonidan o'tib, soy bo'yiga tushdi. Olamni chulg'agan qorong'ilik endi go'yo chekingan, atrofda asriy soqchilarday sukutga cho'mgan mag'rur cho'qqilar qorayib ko'rinardi. Jimjit. Pastda soylikning zim-ziyo o'pqonida bebosh tog' daryosi ohista guvillaydi. Unga shamolda chayqalgan azim chinorlarning shovullashi qo'shilib, vodi go'yo dengizday ulug'vor sado beradi. Mashrab soy bo'yidagi chinorga suyanib, sukutga sukut qo'shgan bu ajib sadolarga quloq solarkan,
tevarakdagi cho'qqilar yana ham sirli tuyulib, xayolini olis, olislarga olib qochdi. Ha. Kimlar o'tmagan bu qadimiy yo'llardan? Kimlarni ko'rmagan yulduzlar bilan so'zlashib turgan bu asriy cho'qqilar? Eski rivoyatlarga qaraganda, bu qadimiy yo'llardan Iskandar Zulqaynarn ham o'tgan. Chingizxon lashkarlari ham, Oqsoq Temur esa tog'lar orasida lashkar to'plab, taxt va saltanat uchun kurashgan. Kim bilsin? Ehtimol hozir mashrab o'tirgan daryo bo'yida butun Osiyoni titratgan fotihlar fotihi Amir Temur ham o'tirganmikin? Ehtimol hozir eshaklar yoyilib yurgan qir bag'rida otlar kishnab, qilichlar sharaqlagandir. Necha-necha dav yurak o'g'lonlar daryoning u yuzidagi qorong'i daralarda yashirinib yurib, adolat uchun kurashgandir. Bu o'ylardan hayajonlanib, osmoni falakda yurgan mashrab to'satdan 10 qadamcha narida kimdir puq-puq kulganini eshitib, xushini yig'ib oldi. Qo'ng'iroqday nafis yangragan ovoz yosh juvonniki. Xushnud dorillagani qo'chqor. "Hoy, o'zbekning bolasi, qo'yib yubor", dedi juvon yolvarib. "Qozoqning tekin xotini bor desammi bu yerda?" "Menga qarang, jon Guljamol", qo'chqor hansirar edi. "Bitta o'pay, jon yanga." "Bo'ldi, bo'ldi deyman, o'zbekning bolasi." Juvon qo'chqorning qo'ldan qutulib chiqdi chog'i, cho'lpilarini nafis jaranglatib qoraga qarab qochdi. Qo'chqor uning ketidan ergashib, "Guljamol", dedi. "Guljamol, jonim, bir pas to'xta." Mashrab xayoli chuvalashib, o'tirgan joyida lol bo'lib qoldi. Qanaqasi bo'ldi bu? Axir kechagina emasmi? Qo'chqor Muyassardan Larisani chaqirib berishni so'rab, yolvorib yurgani. Mana Mashrab hamon qo'lida Muyassarning kichkina muloyim kaftini his etadi. Quloqlari ostida uning "Yo'l og'ir, ehtiyot bo'l, Mashrab" degan mayin ovozi yangraydi. U bo'lsa, shu ham muhabbat bo'ldimi? Bunaqa ekan nima qiladi soddadil qizni chalg'itib? Qo'rg'onchaning yonidan 5-6 balani ergashtirib, Komil o'tdi. "Eshaklarni qaytaringlar. Bu atrofda qashqir bo'lishi mumkin", dedi u. Lahzadan keyin bolalar eshaklarni tapir-tupir quvib qoralarga haydab tushdi. Qo'chqor bilan Komil ko'rindi. "Yigitlar qalay?" dedi Komil. "Namozshom bo'lmasdanoq pinakka ketishdi ikkisi ham." "Sen nima qilib yuribsan uxlamasdan?" "Menmi?" Qo'chqor jo'rtaga ovozi do'rillab kuldi. "Men bironta suluv kelinchak yo'liqib qolmasmikin deb poylab yuribman." "Komil aka", dedi Qo'chqor. "Bu sevgi degan balo sizni ham boshingizdan o'tganmi?" "Kim bilsin uka. Nima qilasiz aldab? Siringizni bilaman-ku." "Qanaqa sir?" kuldi Komil. "Fikri zikringiz Barnoxonda." "Yana qanaqa sirlarimni bilasan?" Komil allaqanday yasama kuldi. Mashrab ularga ko'rinmas edi. Ko'ngli bir xil bo'lib qora tomon yurdi. Qo'chqorning gapi uning uchun yangilik emas. So'nggi paytlarda Komil Barno bilan uchrashganda ko'zlari chaqnab ketishlarini payqab yurardi. Bu hol Ertoyevda yuragini tilkapora qilmasa ham, har qalay akasi esiga tushib, qattiq o'ksinadi. Mana bugun ham shunday. Mashrab uyga kirdi-da, ko'rpaga burkanib yotib oldi. Ertasiga karvon tong otmasdan yo'lga tushdi. Kun chiqar chiqmas Yomontosh darasiga kirib bordi va 11 joydan suv kechib, undan peshinga yaqin zo'rg'a o'tdi. Keyin Rustam davondan oshib, kechga yaqin Qozoq dashtlariga chiqib oldi. Ikkinchi. Qishloqdan chiqishda 3-4 kunda qaytib kelishni mo'ljallagan eshak karvonning ishi uydagi gap bozorga to'g'ri kelmaydi deganday bo'ldi. Bir hujjatlardan nuqson chiqib,
bir boshliqlar topilmay, bir yuqoridan qo'shimcha ijozat kelmay, dashtda hafta, 10 kun qolib ketishdi. Yaxshi ham qozoq ovullari keldi-ketdiga o'rganib qolgan. Mehmon do'st, saxiy bo'ladi. Aks holda bolalarning ahvoli tang bo'lardi. Chunki kolxoz bergan non, qurt, turshak 3-4 kundayoq tugab, xurjunlarning tagi ko'rinib qoldi. Bu safar ham tog' orasidagi ovuldagiday bolalar 2-3tadan qora-qoraga taqsim bo'lgan. Ovul ahli ular bilan topinganini baham ko'rardi. Qiladigan tayinli ish yo'q. Bolalarning kuni ovul aylanasidagi to'qay va shuvoqzorlarda eshak boqish bilan o'tadi. Qishdan darak yo'q. O'xtin-o'xtin osmonda bulut paydo bo'lsa ham yog'in yog'mas. Kunlar xuddi qishloqdagiday iliq, mayin. Bolalar ertadan kechgacha tizzadan keladigan bo'liq pichanzorlarda kurash tushadi. Bir-birlarga tegajaklik qilishadi. Zerikib o'zlarini qayoqqa urishni bilmay, goho eshaklariga minib, uloq chopishadi. Eshaklarga maza. Ular donli shuvoqlardan qorinlari qappayib, 1-2 kundayoq dikillay boshlagan. Buni ko'rgan Komil bolalarning "Qachon ketamiz?" deb qistashlariga "Shoshmanglar, yo'l og'ir, eshaklar semirsin" deb kulib qo'yadi. Shunday kunlarning birida shuvoqzorda ag'anashib bekorchilikda kurashayotgan 3 og'aynining yoniga 100 chog'lik qo'ylarni oldiga solib, Qalbik degan o'lanchi, dombirachi yigit kelib qoldi. Qo'lida uzun tayoq, yelkasida dombira, kegiz qalpog'ini boshining orqasiga surib, sho'x ko'zlarini qisib bir lahza Akmal bilan Qo'chqorning kurashiga razm solib turdi. So'ng tayog'iga suyanib kuldi. "Ha, O'zbekning bo'z bolasi. Zerikib ishlaring pishyaptimi deyman?" Qo'chqor Akmalni qo'yib yuborib, o'girilib qaradi. "Zerikmay nima qilaylik, qozoqning bolasi? Ovulingda qo'ydan boshqa hech narsa yo'q." "Qo'ydan boshqa narsa yo'q?" Qalbekning ko'zlari qisilib, yupqa lablarida istehzoli tabassum jilva qildi. "Bu ovulning chechan qizlarini ko'rmabsan, o'zbek." "Chechan qizlar." Mashrafning yuragi cho'x tekkanday jizillab ketdi. Akmal g'alati jilmaydi. Qo'chqor esa Qalbekka tegishdi. "Biz ko'rmasak chechan qizlaringni, ko'rsatadiganning bittasi sen bo'lsang, qosh qoraymasdan tuyog'ingni shiqillatib qolasan. Tanishasanlarmi suluv qizlar bilan?" dedi Qalbek va mug'ombirona kuldi. "Ammo bitta sharti bor." "Qanaqa shart?" "Xo'sh, so'zga chechan, o'langa usta yigitlarni yoqtiradi qozoq qizlari. So'zga so'z, o'laniga o'lan bilan javob bermasalaring kulgi bo'lasanlar. Uyog'ini bir balo qilarmiz." "O'ylaman" netmay javob berdi Qo'chqor. So'ng mashrabga qarab ko'zini qisdi. "O'lanchi oqinimiz ham bor ichimizda." Mashrab negadir qizarib, duduqlanib qoldi. "Bekorlarni aytayapti bu. O'lan bilmayman men." Qo'chqor xunobi chiqib qo'lini siltadi. "Mayli, bu bilmasa o'zim boplayman. Avval tanishaylikcha suluvlaring bilan, og'ayni." "Xo'p. Uddasidan chiqsang tanishtirib qo'yaman, O'zbekning bolasi." Akmal yigitning ketidan tikilib, "Hali sharmanda qilmasa edi bu puchoq," deb qo'ng'illagan edi, Qo'chqor jerkib tashladi. Suluv qizlardan sharmanda bo'lishning ham o'ziga yarasha gashti bor. "Qo'rqsang, uyda qolaver, xomsemiz." Mashrab indamadi. U qozoq romanlarini, abay kitoblarini ko'p o'qigan. Qozoq qizlari bilan bo'z bolalarning erkin munosabatlari, ayniqsa qizlarning sho'xliklari, gapga chechanligi to'g'risida ko'p eshitgan. Shuning uchun ham Qalbekning taklifini eshitgan zahoti ko'z oldiga g'alati narsalar kelib, yuragi pitirlab qoldi. U dam muyassar esiga tushib, o'zidan nafratlanar va borishdan bosh tortmoqchi bo'lar. Dam ixtiyordan kuchliroq qandaydir bir narsa xayolini olib qochar va tobora toqatsizlanar edi. Qalbek qosh qorayganda dombirasini chertib va sekin xirgoyi qilib kirib keldi. Oyog'ida poshnasi bilan qizil etik,
Eynida yangi yaktak, ko'zini mug'ambirona qisib dedi. O'lan topib qo'ydilaringmi o'zbekning bolalari? Ketdik bo'lmasa. Bu yog'ini toliylaringdan ko'ringlar. Ular ovul oralab ketishdi. Bir-biridan xila uzoq joylashgan qoralarda tanish g'ovur-g'uvur bosilgan, o'choqlarda olov so'ngan, faqat kichik-kichik darchalarda moy chiroqlar milt-milt qiladi. Hamma yoq suv quyganday jimjit. O'xtin-o'xtin qoralardagi bo'ri bosarlar vahimani irillaydi-yu, qalbikni tanib darhol dumlarini likillatib qoladi. Ular ovulning eng chetidagi qor ichigida to'xtashdi. Ichkarida lovullab olov yonar. Uning qizg'in shulasida pastqamgina uyning lang ochilgan eshigi va ostonada o'ralashgan qandaydir ayollar ko'zga chalinardi. Qalbik ichkariga qadam qo'yarkan. "Bo'z bolalar keldi, kutib olasanmi, yangajon?" dedi. Darhol tunov kungiday cho'lpilari mayin jaranglab, ro'parada og'zini ro'mol bilan o'rab olgan novchagina juvon paydo bo'ldi. O'zbek so'zlarini sal buzib taklif qildi. "Xush kelibsizlar, yigitlar." Yigitlar torgina dahlizga kirishganda, o'ng qo'ldagi eshik bir ochilib yopildi-yu, mo'ralagan qizlarning yulduzday charaqlagan qisiq ko'zlari, kulimsiragan yuzlari ko'rindi. Sho'x kulgi eshitildi. Yigitlar chap qo'ldagi xonaga kirishdi. Xona pastqam bo'lsa ham keng, uch joyda moychiroq lipillaydi. Devorga osilgan so'zana va gilamlargina emas, taxmondagi to'shaklar, yerga yozilgan kigiz va paloslar, hatto sandiqlar, hammasi qirmizi rangda. Shuning uchun ham xona chiroq shulasida qip-qizil tovlanadi. Qalbi yigitlarni to'rga o'tkazdi da o'zi qayoqqadir g'oyib bo'ldi. Yigitlar bir-biriga qarab olishdi. Bu avloq qora, qo'shni xonaga yig'ilgan qizlar, xushmuomala yanga, hammasi qandaydir g'alati tuyuladi. Eshik har ochilib, dahlizdan qizlarning jarangli kulgisi, cho'lpilarning nafis jaranglashi eshitilganda, yigitlar bir safchib tushishadi. Nihoyat eshik ochildi-yu, ostonada qo'llarida qo'ltiq tayoq, egnida harbiy gimnastyorka, yolg'iz oyog'ini siltab bosgan bir yigit ko'rindi. Ketma-ket qalbiga kirdi. "Assalomu alaykum, mehmonlar." Cholaq yigit qo'ltiq tayog'ini bir siltashda dik etib uyning o'rtasiga kelib qoldi. Mashrablar o'rinlaridan turguncha u qo'ltiq tayoqlarini devorga suyab, "Qalay, ahvollar yaxshimi, yigitlar?" dedi-da lochinlar bilan qo'l berib ko'rishdi. Ko'rpachaga o'tirib qalbikning qo'ldagi dombirasini oldi. Sekin chertib unga qaradi. "Yangangga aytsang-chi, qalqam," dedi. "Olib kirsin suluvlarini. Kutaverib ichimiz pishib ketdi-ku. Inichagim." Qalbik o'rnidan qo'zg'alguncha bo'lmadi. Qo'lida dasturxon. Yangi o'zi kirib keldi. Dasturxonda yana o'sha qurt, suzma, so'k paydo bo'ldi. Saldan keyin eshikda bir guruh qizlar ko'rindi. Ular avval xuddi o'zbek qizlariday imanishib, yuzlarini sal yashirib, "Senyor, senyor" deya bir-birlarini turtishib, kulishib turishdi. Keyin dasturxonning bir tomoniga o'tirishdi. Qizlarning hammasi deyarli bir xil kiyingan. Oyoqlarida poshnasi baland qizil etikcha, boshlarida qizil shol ro'mol, qizil shoyi ko'ylaklarining ustidan xipcha bel, barqut nimchalar kiygan. Nimchalarga taqilgan qator-qator kumush tangachalar mayin jaranglab uyni yangratib yubordi. Yanoqlari bo'rtibroq chiqqan yumaloq yuzlarda, qisqiroq bo'lsa-da sho'x chaqnagan qora ko'zlarda iymanish emas, balki qiziqish ifodasi jilva qiladi. Lablar beixtiyor kulimsiraydi. Bu qiziqsinib qarashlar, tortinish va zimdan kuzatishlar bir lahza davom etgach, chechan yanga. "Hoy qizlar," dedi kulib. "Qanchadan beri yigitlarga zor bo'lib, endi bir to'plandik. Tortinmasdan yigitlarga yopishinqirab o'tiringlar." Quruq gulxanday guv etgan kulga o'rtadagi yotsirashni biroz ko'tardi. Yuzlarida tabassum o'ynab, qizlar yozilinqirab o'tirishdi. Buni ko'rgan yanga yana ham avjiga chiqdi.
Ay o'zbekning bo'z bolalari, jon bormi o'zlaringda? Qizlarni kuldirib gapga solib o'tirsanglarchi. Yo qizga yaqinlashdan qo'rqadimi o'zbekning bo'z bolasi? Bo'ldi kulga. Ayniqsa Mashratning yonidagi suluv soch degan xipchabel, nozikkina qiz qotib-qotib kular. Yangroq ovozi silkingan cho'lpilarning nafis jaranglashiga qo'shilib, yigitning yuragiga jaz-jaz tegardi. Qo'chqor allaqachon yangani yoniga o'tib olgan. Ular ko'z urishtira boshlagan. U hatto yosh juvonning qo'llarini ushlab-ushlab qo'yar. Umuman o'zini qishloqdagiday erkin sezar edi. Yolg'iz Akmal hamon og'ziga so'k solganday jim o'tirar. Ba'zi-ba'zida g'alati jilmayib qo'ysa ham, gapga aralasha olmas. Baxtiga yonidagi qiz ham tortinchoqroq shekilli ko'p kulavermas, kam suqum edi. Bir-bir piyola choy ichilib-ichilmasdanoq yarador yigit. "Choyingni qo'y, yangatoy," dedi. "Dasturxoningni yig'ishtir. Bari-bir qo'y so'ymaysan-ku bizga." "Qo'yim bo'lsa so'yardim-a, bunday mehmonlarga," dedi yanga va kuldi. "Qo'yning kallasini og'an kelganda yeysan, qaynim." "Sira qayg'urmang, yanga. Kelib qoladi og'am. Dombirani cho'z qalbek. Yaqinroq o'tir. Qora to'rg'ayni ol, inim." Suluv soch qoshlarini uchirib, "Yana qora to'rg'aymi?" deb kuldi. "Hech to'ymas ekansiz shu o'langa." Yarador yigit dombirani sekin kuyga solarkan, "Voy qalqam, qalqam," dedi xo'rsinib. "Eldan uzoqqa ketsang bilarding bu kuyning qadrini. Urushda akopda yotib orzu qilardik. El yurtga omon qaytib, bir eshitsak qora to'rg'ayni deb. Ne, bo'z yigitlar o'lib ketdi. Senday suluv qizlarni bir ko'rsam-u, qora to'rg'ayni bir eshitsam deb qalqatoyim." Bir lahza sho'xlik va kulgi mayus sukut bilan almashdi. Yarador yigit dombirani sozlab qattiqroq chala boshladi. Uning qizlarnikiday ingichka nozik barmoqlari tagidan chiqayotgan va negadir darhol befoyon dashni eslatgan nafis kuy dillarni qitiqlay boshladi. Qalbek ham yaqinroq o'tirdi va ko'zini yumib sekin tebrana boshladi. Biroq shu payt yigit barmog'i bilan dombirani bir urib kuyni uzdi-da. "Yuringlar, dalaga chiqaylik," dedi to'satdan. "Shunday yaxshi kechada nima qilamiz bu uyga qamalib? Ketdik qizlar." Kecha haqiqatan ham juda iliq, go'yo hozir kech kuz emas, mayin yoz oqshomi edi. Negadir juda past tushib, dasht bilan qo'shilib ketgan osmon yulduzlarning qalinligidan ko'zni qamashtiradi. Bir haftalik ko'kish oy shulasida olis-olislardagi ovullargacha qorayib ko'rinadi. Nursiz chiroqlari kichik yulduzlarday miltirab, kishini o'ziga chorlaydi. Yarador yigit o'tloqqa cho'zilarkan, "Voy aylanay, ona yerim, jon dalam," dedi. Yon verdagi o'tlarni kafti bilan silab, "Senga yetadigan kun ham bor ekan-u, ota yaylovmov." Qizlar allaqanday nozli kulishib, turnaqator bo'lib o'tirishgan hamon yigit dombirani qo'liga oldi. "Qani qalqam Qalbek, o'tir yonimga. Qora to'rg'ayni boshla. Inishagim." Qalbekning ovozi boshda sal bo'g'iq eshitilsa ham, xiyol o'tmay ochildi. Tobora tiniqlashib, nozik, o'ynoqi ohanglar kasb etdi. Chindan ham, bo'z to'rg'ayning ovoziday mayin, xushyoqim kuy olis-olislarga taralib, mayinlikka mayinlik qo'shdi-yu, dasht yana ham kengayib, yorishib ketganday bo'ldi. Mashrab suluv sochning yonida yonboshlab yotib, bu kuyni eshitarkan, o'zini xuddi xayoliy bir olamga tushib qolganday sezardi. Keyinchalik Mashrab bepoyon qozoq dashtlaridagi kichik-kichik ovullarni ko'rganida, kishilarning odamlar qanday yasharkin bu kimsasiz dalada degan gaplarni eshitganida, hamisha o'sha iliq yoz oqshomini eslaydigan bo'ladi. Yarador yigitning ko'ksini yerga berib, ona tuproqni o'pgani, shuvoq va pishanlarni xuddi sevgilisining sochlarini silaganday silaganlari, o'sha ser yulduz osmon, qiz kelinchaklarning erkak kulgisi, cho'lpilarning nafis jaranglashi va Qalbekning qozoq dashtlariday dilrabo o'lani esiga tushadigan bo'ldi. 23-trek. O'sha kuni
birinchi marta jahonda yomon yer, yomon yurt yo'qligini har bir joy, har bir elatning o'z chiroyi, o'z husni, latif kuy va o'lanlari borligini dil-dilidan tushundi Mashrab. U sezgan yana bir narsa. Bugun xalq boshiga tushgan musibat bu kichik ovulni ham, keng dasht qo'ynida yo'qolib qolgan bu zahmatkash elni ham zilday bosib turganini, ham qishloqlari tortayotgan hamma musibat, hijron dog'i va visol quvonchi, dahshati va ayriliq, umid va umidsizlik hammasini boshidan kechayotganini ich-ichidan his etdi. Qora to'rg'aydan keyin qizlar aytishuvni boshlaymiz deb turib olishdi. O'lan bilmagan yigit ham yigit bo'ldimi deb lochinlarga toza tegajaklik qilishdi. Qo'shqor Mashrabni turtib. Bir balo qil devona, shoir degan nomingni oqla endi, deganda usiz ham qiz kelinchaklarga javob topolmagandan ezilib o'tirgan Mashrab siltab tashladi. Bo'ldi-da endi, aytdim-ku senga baxshi emasman deb. Yanga yigitlarga achindi shekilli to'satdan o'zi o'lan boshladi. O'zbekning bo'z bolasi toyday ekan. Qomati kuchga kirgan norday ekan. O'lani dombirasi yo'q demanglar, qizlar jon kulib boqsak arzir ekan. Yanga o'lanni tugatmagan ham ediki, suluv soch ilib ketdi. O'zbekning bo'z bolasini ko'p maqtading. Yolg'onni ko'p gapirding, qizarmading. O'lani yo'q yigitni yigit derma, o'zimizning qaldik kuchuq durus ekan. Boyagi kulgi ham gapmi? Endi bo'ldi kulgining kattasi. Keng dashtni qizlarning xurram qahqahasi, cho'lpilarning latif jaranglashi tutib ketdi. Bu safar Mashrab chidab tura olmadi. Hech kim yolvormasdanoq Zulfiya, hijron dedi-da chuqur nafas olib boshladi. Barglari sarg'aygan gullar, daraxtlar. Oqshom tumanida sokin boqqan chog'. Yorim, sevar yorim jo'nadi jangga. Mening yuragimga tushdi hijron dog'. Men sevgan dildorning sevgan yurti bor. Ishq doim erk uchun hijronga rozi. Bu hijron mangu emas, visoli ham bor. Qahraton qishlarning bo'lganday yozi. Bormisan devona? Dedi qo'shqor. Lekin uning xitobiga hech kim qo'shilmadi. Hamma bir nafas sukutga cho'mdi. So'ng Mashrabning she'ridan ta'sirlangan qizlar sekin o'lan boshlashdi. O'landar har xil edi. Sho'x ham bor, kuldiradigani ham, ammo aksariyati yana o'sha urushda yurgan bo'z yigitlar haqida. Sevgilisini kutaverib, yuzlari zafaron bo'lgan qizlar, yoridan ayrilib tul qolgan yosh kelinchaklar to'g'risida edi. Ayniqsa yanga bilan suluv sochning ovozlari yoqimtoy, o'landari ko'ngilni eritib yuborgudek go'zal edi. Aftidan yolg'iz yanga emas, suluv soch ham hijron dog'ida yonar, kimnidir sog'inib kutardi. Tarafma-taraf bo'lib aytilgan o'landar tugab, qaytishga jazm qilishganda oy botgan. Hulkar tik tepaga kelgandi. Ovullarda miltillagan chiroqlar ham o'chgan. Hamma uyquga cho'mgan, faqat u yer bu yerda itlar vovullaydi. Yarador yigit bilan Qalbek o'z tanlaganlari bilan orqaroqda qoldi. Qo'chqor aksincha yanga bilan ilgarilab ketdi. Suluv soch yosh bo'lgani uchunmi yoki Mashrabdan gap kutgani uchunmi, xuddi muyassarga o'xshab yerga qarab borardi. Mashrab o'zi ham go'yo muyassar bilan ketayotganday yuragi gup-gup urar. Qizni sekin quchoqlab bag'riga bosgisi, cho'lpi taqilgan sochlaridan ohista silagisi kelardi. Ayni zamonda muyassarning qo'lidan ushlashga iymanganday iymanar, bir nima deyishga jur'at etolmas edi. Faqat birinchi qoralar ko'ringanda sekin so'radi. Uyingiz qayoqda, suluv soch? Olib borib qo'yaymi? Qiz piq etib sekin kuldi-da, senlab javob berdi. Ovulda it ko'p, qaytishda qo'rqasan. Qiz rost gapiryaptimi, piching qilyaptimi? Tushunish
qiyin edi. Shunday bo'lsa ham, Mashrab yuragida bir jur'at uyg'onib dedi. It tugul, oldimdan bo'ri chiqsa ham uzatib qo'yaman sizni, suluv soch. Qiz bu safar qiya boqib, O'zbekning bolasidan ham gap chiqar ekan-ku, dedi kulib. Sizday qiz bo'ladi-yu, gap chiqmaydimi suluv soch? O'zbekning yurtida menday qiz yo'qmi? Mashrab bir daqiqa esankirab qoldi da nihoyat. Yo'q. Sizday qiz olamda yo'q, suluv soch, deb yubordi. Qiz to'xtadi va qorong'ida ko'zlari chaqnab kuldi. Qo'likni biladi-ya, O'zbekning bolasi. Yo'q, qo'lik emas, suluv soch, rost gap bu. Mashrab yuragi qinidan chiqay deb qizning nozik belidan quchoqladi. Suluv soch desa, suluv sochsiz. Qiz chaqqonlik qilib bir talpinishda uning quchog'idan chiqdi. Kutilmagan bir keskinlik bilan, qo'lingni tort O'zbekning bolasi, dedi. Mashrabning qo'liga bir urib, qizga yopishguncha o'lan o'rganib keloldin. Mashrab to'satdan uyg'onib ketib, shirin tushidan ayrilgan odamday esankirab qoldi. Qiz cho'lpilarini noz bilan jaranglatib g'oyib bo'lgandagina hushiga keldi. So'ng sukutga cho'mgan ovulni oralab o'z yotog'iga ketdi. U qaytib borganida Akmal uxlab qolgan. Qo'shqor esa hozirgina qaytgan bo'lsa kerak, chiroq shulasida yechinmoqda edi. Ha, qalay, ishlar beshmi deyman? Kech qolding? So'radi qo'shqor va javob kutmasdan jilmaydi. Ammo lekin bizning ishimiz ham yomon emas, og'ayni. Xo'p, juvonmisan, juvon ekanda, yanga deganlari. Ortiqcha sho'xlikka yo'l qo'ymaydi-yu, ammo lekin o'pdim. O'zi ham men senga aytsam, olov ekan, qurib ketgur, agar ishonsang. Bolda, ko'p vaqtlay berma. Mashrab shunday g'azab bilan gapirdiki, qo'shqor bir lahza og'zi ochilib qoldi. Keyin ilgarigidan ham xushnut iljaydi. Nima? Larisani unutdi deyapsanmi meni? Shunchaki hazilda bu, devona. Mashrab javob bermasdan boshini choponiga o'rab oldi. Yo'q. Mashrab na suluv sochdan xafa, na qo'shqordan. U o'ziga o'zi shunday nopok, nafsi buzuq, pastkash tuyulib ketdiki, ingrab yuborishdan qo'rqib kaftini tishladi. Axir bir hafta burun uning o'zi xuddi shunaqa qiliqlari uchun qo'shqordan nafratlangan edi-ku. Hozir esa o'zi undan battar bo'ldi. Yana sevgan qizi bo'lmasa ham mayli. Sevgan qizi muyassarday tengi yo'q mahbubasi bor-ku axir. Borganda nima deydi? Uning yuziga qanday qaraydi endi? Mashrab o'zi bilan o'zi olishib tong ottirdi. 4-bob. 1. Gulsum opa negadir muyassarni ko'chagacha kuzatib chiqdi. Kun botib botmagan, daraxt shoxlari va paxsa devorlardagi oppoq qor zar purkalganday nafis tovlanadi. Mohira bo'yining bog'idagi mirza teraklarning uchida ola qarg'alar yaxlagan qanotlarini shaq-shaq urishib, goh gur uchadi, goh gur qo'nadi. Sovuq shabada yuzlariga ming tikan bo'lib qadaladi. Gulsum opa muyassarga o'ychan tikilib, "Bor, boraver jonginam," dedi. "Izg'irinda ko'p turma." Muyassar Gulsum opaning yuziga qaramasdan, u doim bu ayol bilan gaplashganda negadir ehtimol Mashrabning onasi bo'lgani uchundir iymanib qolardi. "Men oyimlarga aytaman-u darrov qaytaman," dedi. Gulsum opa boshini chayqadi. Mayli. Bugun kelmay qo'ya qol. Mastura bor buguncha. Ikki kecha uxlamading hisob. Damingni ol jonim. Muyassar ohista boshini ko'tarib Gulsum opaga qaradi. Yolvorgan simon, "Nahot endi hech umid bo'lmasa?" deb so'radi. Gulsum opa ko'zlarini uzoqlardan, tog'lardan uzmasdan o'ychan dedi. Qaydam. Ikki tomonlama kurpaznoye vaspaleniye deyishdi vrachlar. Hammadan Larisaga qiyin bo'ldi-da opajon.
yana Magnitogorskga ketamiz deb turishganda, ha, qiyin bo'ldi. Bu yoqda yigitlarni ayt. Tog'da qolib ketishmasa bo'lgan ish qilib. Iye, hali ham turibmizmi shu sovuqda? Bor jonginam damin ol. Muyassar qarshidan urgan achchiq izg'irindan sal egilib, ildam borarkan bemorning og'ir ahvoli ko'z oldidan ketmasdi. So'nggi bir haftada eridan xat ustiga xat olgan Serafima Fyodorovna qaddini ancha tutib olgan edi. Gulsum opaning brigadasi paxta planini ortig'i bilan bajarib, butun maktab ahli erkin nafas olgan kuni betobligini bildirmay, boshqalar qatori xursandlikka qo'shildi. O'qish boshlanishidan bir kun avval esa o'qituvchilarning e'tiroziga qaramay, hamma bilan barobar maktab hovlisini, sinflarni tozalashga yordamlashdi. Larisani yoniga olib, derazalarni artdi, pol yuvdi. U ayniqsa o'qish boshlangan kuni yashnab yasharib ketdi. Qaysi bir gazetada u 10 yil dars bergan va 2 yildan beri yopilib qolgan Sevimli instituti qayta ish boshlagani haqida xabar chiqdi. Serafima Fyodorovna 45 minut davomida dars ham esidan chiqib, jonajon institutini, u yerda o'tgan studentlik chog'larini, 10 yil birga ishlashgan hamkasblarini, shahar qamalda qolgandan keyin kechirgan qiyinchiliklarini eslab ketdi. Gerchen va Agariyev o'qigan, Pushkin va Gogollar yurgan Neva sohillarini gapirib berdi. Ozg'in zahil yuzi g'alati lovullab, ko'zlari chaqnab she'rlar o'qidi. O'sha kuni darsdan keyin Muyassarni Gulsum opa chaqirtirdi. Kirsa, uning xonasiga o'qituvchilar yig'ilgan. Serafima Fyodorovna to'rda, Gulsum opaning yonida hamon moviy ko'zlari chaqnab, yuzlari lovullab o'tirardi. "Eshitgandirsan," dedi Gulsum opa. Leningradda Gerchen nomidagi Serafima Fyodorovnaning instituti qayta ish boshlabdi. Shunga biz o'qituvchilar bilan maslahat qildik. Har kim baholi qudrat, turshakmi, yong'oqmi, mayizmi ish qilib topganini qo'shsa-yu, bir ikkita posilka yuborsak. Sen ham komsomollarni to'plab, bir gaplashsang. Har kim kuchi yetgancha. Shu Serafima Fyodorovna kechayu kunduz tinib tinchimay qoldi. O'zi ham boshda o'qituvchilar doirasidagina boshlangan bu ish keyin juda katta bo'lib ketdi. Oldin bu gapni eshitib hamma rus ayollari topgan tutganlarini ko'tarib kelishdi. Ularga o'qituvchilar qo'shildi. Nihoyat bu gapni unga aytmaganlardan qattiq ranjib inobat kirdi. Va kolxoz omboridan bir qop yong'oq va bir qop turshak yozib berdi. Bu ortada Serafima Fyodorovna rayonga borib, bagaj qilib jo'natish masalasini hal qilib keldi. Bir necha kun davomida Gulsum opaning xonasi omborga, o'qituvchilar kabineti esa quti yasaydigan ustaxonaga aylandi. Nihoyat, burnog'i kuni Serafima Fyodorovna bir arava yuk bilan shaharga ketdi-yu, mevalarni poyezga ortib jo'natdi. Lekin o'zi bazo'r yurgan odam o'pkasidan ayrilib qaytib keldi. Shundan beri isitmasi 39, 40 dan tushmay, dam o'zini bilmay, dam o'tda yotganday alaxlab yotibdi. Bugun ertalab inobat ot yuborib, shahar kasalxonasining vrachini chaqirtirdi. Muyassar vrach nima maslahat berganini eshitmagan edi. Hozir Gulsum opa aytdi. Ikki tomonlama krupaznoye vaspaleniye. Nahot 2 yillik och yalang'ochlik, xastalik, qamal. Hammasiga bardosh bergan odam kelib-kelib endi yo'qolgan yostiqdoshi topilib, yaqinda ko'chamiz deb turganda, yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Muyassar bir bu o'ylardan ko'ngli buzilib, bir kechikib ketgan mashrablar esiga tushib, ko'ziga hech narsa ko'rinmay boqarkan to'satdan. Muyassarxon, muncha shoshasiz, degan tovushni eshitib, seskanib ketdi. Soyga buriladigan tor ko'chaning boshida Yodgorbek bilan Ko'r Shermat turardi. Yodgorbek kuyovlarday yasangan, egnida ko'kragi ochiq banaras ton, belida belbog', oyog'ida ko'zguday yaltillagan xrom etik.
Ko'r Shermatning kiyimi jo'nroq bo'lsa ham, yangi sur telpakni chap ko'ziga bostirib kiygan. Sog' ko'zi artilgan tilla uzukday yaltillaydi. Ikkovining ham kayflari taraq. Qo'ltiqlashib olishgan. Baravar jilmayishadi. Miyassar yuragi gurs-gurs urib, beixtiyor qadamini sekinlatdi. Salom Miyassarxon. Yodgorbek qo'lini ko'ksiga qo'yib kulimsiradi. Biz sizni to'yga taklif qilgani ketayotuvdik. Komsomolchasiga qizil to'y qilmoqchimiz. Borasiz-a? Rahmat. Nima? Ishonmaysizmi? Ishonmasangiz, Yodgorbek qoshini ma'nodor uchirdi. Dugonangizdan so'rang, Miyassarxon. Miyassar Ko'r Shermat sarmast kulimsirab oldini to'smoqchi bo'layotganini ko'rdi-yu, tor ko'chaga burilish ham esidan chiqib, katta ko'chadan chopqillab ketdi. Orqasidan yigitlarning kulgisi va Yodgorbekning istehzoli tovushi eshitildi. Bu yigitga bir qiyo boqing, yaxshi qiz, lochina lochin. Muyassarni to'satdan qaltiroq bosib, qadamini sekinlatdi. Bir o'yi orqasiga qaytmoqchi ham bo'ldi-yu, yuragi hamon gup-gup urib, jur'at etolmadi. Lekin yigitlardan uzoqlashgan sayin dilida uyg'ongan tug'yon portanaday kuchayib borardi. Nimadan shuncha qo'rqdi u? Nega gap bilan uzib-uzib olmadi? Qizil to'y emish. Gulchehra ham yaxshi. Nahot endi hamma narsani unutib, taqdirga tan berib qo'ya qolsa. Muyassar o'zi bilan o'zi olishib, guzarning yoniga borib qolgandagina hushiga keldi-yu, pastki labini tishlab, bir zum ikkilanib turdi. So'ng sharta burilib, gulchehralarnikiga qarab ketdi. Bu safar eshikni gulchehraning otasi ochdi. U og'ir yo'talib, Muyassarga xo'mrayib qaradi. Lekin qiz, go'yo uning yoqtirmaganini sezmaganday, yonidan o'tib hovliga kirdi. Ertaga to'y bo'lishiga qaramay katta uyda bir ikki kampirlardan boshqa odam ko'rinmas, Gulchehra bir o'zi bir xonada kashta tikib o'tirardi. Egnida o'ziga yarashib tushgan xonatlas ko'ylak, boshida g'ijim ro'mol, qandaydir ochilib, yumaloq yuzi to'lin oyday yashnab ketgandi. Qiz Muyassarni ko'rib shoshib o'rnidan turdi. Qo'llarini yozib, "Voy, duganajon," dedi-yu, uning rang-ro'yiga qarab allanechik tipirchilab qoldi. "Tabriklayman," dedi Muyassar. Gulchehra pastki labini tishlab, qoshiqdekkina amirkon kavushining uchlariga tikildi. "Nima qilay axir? Nima qilay emish? Yo'q desang, birov boshingni olarmidi?" Gulchehra rangi sal o'chib, "Chinini aytsam," dedi u. "Men uni Yodgorbek akamlarini yaxshi ko'raman." "A?" Muyassar bir lahza gap topolmay esankirab qoldi. Keyin titroq bosib, "Bunaqa bo'lsa," dedi, "nega u bechorani, Akmalni ahmoq qilasan? Nega rostingni aytib qo'ya qolmading? Men bir nima dedimmi? U xomsemiz o'zi-ku." "Xomsemiz. U xomsemiz sening bu yoshini yashirib dadasining pinjida pusib yurgan sevgilingdan ming marta yaxshi, bildingmi?" Muyassar eshikda ichkariga kirish kirmasligini bilmay tipirchilab turgan Gulchehraning oyisini ko'rib, "Mayli, topishganing yaxshi bo'pti," dedi. "Men Akmalga achinmayman, senga achinaman." Muyassar shunday dedi-da, dahlizda shivir-shivir qilishayotgan ayollarning, hovlida baland ishkomning ostida xo'mrayib turgan oqsoqolning yonidan o'tib ko'chaga otildi. Kun botgan, izg'irin bosilib allaqanday iliq, mayin qor yog'a boshlagan edi. Qishloqni o'ragan mayin oq parda orasidan u yer bu yerda bitta yarimta chiroq miltirardi. Oqsoqolning uyidan qaynab chiqqan Muyassar sukutga cho'mgan kimsasiz ko'chalardan bir-bir bosib borarkan, hamon Gulchehra bilan urushar, tortishardi. Axir, nahot shunday qilish mumkin bo'lsa. Nahot bugun birovni yaxshi ko'rdim deb boshini aylantirsa-yu, ertaga boshqaga sevgi izhor qilsa. Soyda, qo'sh yong'oqning tagida oppoq qorga ko'milib uzoq turdi. Yuragidagi isyonkor tuyg'ular asta-sekin so'nib, xayolini allaqanday mayus o'ylar band etdi. U ana shu joyda, taxta ko'prikning ostida,
atrofi qalin yalpiz bilan o'ralgan kichik bir buloq bor. Odatda yong'oqlar pishib, bolalarning toshboroniga uchraganda mashrab har kuni kechqurun o'z ulushidan 5-6tasini shu yalpizga tashlab qo'yar. Muyassar esa kechqurun suvga chiqqan mahalda qidirib topib olardi. Rost. Mashrab ko'pincha yong'oq o'ynayman deb yutqazib qo'yar. Lekin shunda ham Muyassarni unutmas. Loqal 3-4 ta bo'lsa ham yalpiz orasiga albatta tashlab ketardi. Ehtimol mashrab mashratlar bu yerda bo'lganda bunchalik bo'lmas edi. Balki Serafima Fyodorovna ham kasalga chalinmas edi-yu, ehtimol hozirgacha repetitsiyalar tugab, maktabning katta zalda odamlarni titratib spektakl ko'rsatishardi. Muyassar bu o'ylardan qutulmoqchi bo'lganday boshini silkib, ro'moliga qo'ngan mayin qorni to'zitib yubordi. Qor to'zg'idi-yu, biroq 2 kundan beri butun qishloq ahlini tashvishga solayotgan o'ylar xayolini battar chulg'ab oldi. Eshak karvonga nima bo'ldi? Bolalarning, otasining ahvoli nima kechdi? Bu qorda tog'dan o'ta olishadimi? Yo kun isiguncha qozoq dashtida qolib ketishadimi? 2. Bir haftaga cho'zilgan chop-choplar, tortishuvlar, dasta-dasta hujjatlar, yuqoriga yuborilgan so'roqlar oxiri o'z natijasini berdi. Salkam 7 tonna g'alla nihoyat qo'lga tegdi. Biroq Komil qo'rqib yurgan narsa ham kelib-kelib o'sha kuni yuz berdi. Ertalab g'allani qoraga tashiyotganlarda boshlangan sovuq yomg'ir sal o'tmay qorga aylandi. Ketma-ket izg'irin turib kun shunchalik sovudiki, tuyoqlari to'ngib qolishidan qo'rqib, eshaklarni qoraga qamashga majbur bo'lishdi. Namozshomda karvonchilar Komil bilan qurbonata turgan qoraga yig'ilishdi. Yarador qo'li sovuq tushgandan keyin battar bezillay boshlagan Komil vaziyatni qisqacha tushuntirib berdi. Ahvol qanchalik og'ir ekanini aytib o'tirishning hojati yo'q. Qor bu yerga to'piqdan yog'sa, toqqa tizzadan yog'ishi aniq. Lekin kun isishini kutish haqida gap bo'lishi ham mumkin emas. Chunki havoga ishonish qiyin. Eng muhimi, qor ustiga qor yog'ib, dashtda qolib ketishlari ehtimoldan xoli emas. Bittayu bitta yo'l, hamma qiyinchilikni bo'yinga olib, belni mahkam bog'lab safarga chiqish. Bir yaxshi joyi, dedi Komil. Eshaklar bir hafta dam olib, jir bitib qoldi. Bu yog'i o'zimizga bog'liq. Idoramizga, kuchimizga, sabr-toqatimizga bog'liq. Gapning postkallasi oldimizda turgan tog' misoli dushman qal'asi-yu, biz gvardiyachi jangchilarmiz. Bu qal'alarni egallashimiz shart. Balla, o'g'il bola gap bo'ldi bu. Qurbon ota bolalarning ko'z qisishib jilmayishlarini sezmay, o'rnidan turdi. Katta furashkasini yaltiroq boshining orqasiga surib, va yon boshidagi charm sumkani to'g'irlab xitob qildi. Между прочим, biz bolsheviklar bu tog' orasida, ya'ni bundan 1000% og'ir sharoitlarda oq unsurlar bilan kurashganmiz. I tormor qilganmiz. Bas, bu tog'ni zabt etish lozim. I zabt etamiz ham. Vaziyat qanchalik jiddiy bo'lmasin, bolalar majlisni tugatib, uydan chiqishlari bilan bir-birlarini turtishib kulishdi. Gapni qoyil qildilarmi boboy? O'rtoq Chepayev bo'ladilar u, qoyil qilmaydilarmi? Tong palla Komilni qurbonata uyg'otdi. Komil darchadan qarab ser yulduz osmonni ko'rdi-yu, xayriyat deb yubordi. Ota egnida qalin chopon, bir yonida charm sumka, besonaqay furashkasini bostirib kiyib olgan. O'zi juda bardam ko'rinadi. Uch azamatni uyg'otib, bolalarga yubordim, dedi u. Barvaqtroq yo'lga tushib, peshingacha yomon toshga yetib olmasak, ahvolimiz tayin. Komil bosh irg'adi. Havo ochilibdi-ku. Ochilishga ochilgan u, ammo lekin ayoz. Bamisoli xanjar, qo'lingga ehtiyot bo'l, bolam. 24-chi trek. Qurbon ota barvaqt turgani yaxshi bo'ldi. Eshaklarini to'qimlab, g'allani ortishga ancha fursat ketsa ham, yo'lga chiqishganda osmonda hali yulduz bor edi. Izg'irindan ko'zlar yoshlanadi.
oyoq ostida qor g'archillaydi. Karvon boshida saman yo'rg'iga minib olgan qurbon ota borar. Komil bilan Qo'chqor eng orqada. Mashrab bilan Akmal esa o'rtaroqda. Ularning har biri 15-20 bolaga javobgar. Ko'pchilik bolalarning kiyimi yupun, oyoqlarida yirtiq yamoq etik, eski maxsi kavush, tumshug'i teshilgan botinkalar, boshlarida doppa, quloqlari belbog' bilan tang'ilgan. Bitta yaxshi joyi shuki, ko'plarning oyoq kiyimlari katta. Topilgan latta puttaning hammasi paytava qilingan. Albatta, yo'l yaxshi bo'lib jadalroq yurishsa, sovuq uncha bilinmas. Quloq burunlarini jaz-jaz chaqmas edi. Lekin is tushmagan yo'ldan yurish mushkul. Shunga qaramay kun chiqar chiqmas dashtni bosib o'tishdi-da, tog' oralig'iga kirib borishdi. Toqqa kirishlari bilan izg'irin ham pasaydi. Dashtda o'gaylarday sovuq chaqnagan osmon endi o'z farzandiga qaragan onaday birdan muloyimlashdi-yu, borliq bo'lakcha bir mayinlik kasb etdi. Baland cho'qqilarni, adirlarni, daraxtlarni bosib qolgan qor bu yerda shunday yumshoq va iliq ko'rinardiki, go'yo toqqa qor tushgan emas. Mayin oq kigiz yopilgan. Ikki cheti muzlasa ham, sharqirab oqayotgan daryochalar qaynagan qozonday bug'lanadi. Soyda oq bulutlar ko'chib yurganday tuyuladi. Yaqindagina vazmin shovullab, salobat to'kib turgan azim chinorlar endi oq ton yopingan mo'ysafitlarday sokin mudraydi. Faqat yuksak qoyalar bag'ridagi ko'm-ko'k archalar momiq oq chigiz sathida yana ham yashilroq ko'rinib, bahri dilini ochadi kishining. Mashrabga shunday tuyuladiki, go'yo bular archa emas, balki oq ro'moldan chiroyiga chiroy qo'shilgan suluv kelinchaklar. Ba'zan bu archalar uyalib iymanib turgan miyaslarni eslatadi unga. Faqat bir narsa bu go'zallikdan to'yib, bahra olishga xalaqit beradi. U ham bo'lsa, yo'lning ochilmagani. Tog' oralig'iga kirib borgan sayin qor qalinlashadi. Ba'zi joylarda tizzaga keladi. Bu ham yetmaganday, kun iligan sayin qor erib, kiyimlarini shilta qila boshladi. Rost. Hozircha bolalar bardam. Ba'zilar boshlaridagi belbog'larni yechib, ko'kraklarini ochib olishgan. Tez yurganlardan qizishib, yuzlari lovullab yonadi. Buning hammasini kuzatib, goho qo'rqib borayotgan bittayu bitta odam Komil. U bolalarning hol botinkalariga, maxsi kavushlariga, shilta bo'lgan pochchalarga tashvish bilan tikiladi. Rustam davon ustida goh paydo bo'lib, goh tarqab ketayotgan kulrang bulutlarga bezovtalanib qaraydi. Axir, oldinda bu davondan tashqari yomon tosh turibdi. Komil qayta-qayta yopirilib kelayotgan xavotirlikdan qutulish uchun hayolida front voqealarini tiriltirishga urinadi. Qattiq janglarni, xavfli razvedkalarni eslaydi. Lekin qancha urinmasin, yana bu tashvishlarga qaytganini o'zi ham sezmaydi. Axir, urush naqadar og'ir bo'lmasin, Komil bir o'zi uchun javob berardi. Hozircha, urush bo'lmasa uylarda oyoqlarini tanchaga tiqib o'tiradigan, maktab hovlisida qorbobo yasab, yaxmalak otib yuradigan bu bolalarga nima gap deb bo'ladi. Biror falokat yuz berib, bitta yarimtasi yo'lda qolsa, qishloqqa nima deb boradi? Usiz ham har kuni frontdan qoraxat olayotgan beva bechoralarning yuziga qanday qaraydi? Bu xavotirlar ozday. Qo'l o'lgur ham sovuqda bezillab og'riyapti. Shunday og'riyaptiki, nazarda o'sha la'nati o'q hozir qayta tekkanu, suyaklarini qayta majaqlab tashlagan. O'zi jonsiz bo'lsa ham, sovuqni sezishini qarang, kasofatning. Attang. Boshda gospitalda kesib tashlamoqchi bo'lishganda bekor ko'nmagan ekanman. Endi bir umr azob beradiganga o'xshaydi Savil. Yaxshiyam Barna tivit ro'molni bergan ekan. Bo'lmasa, Komil Barnoni, uning allaqanday mungli xatini o'ylashi bilan yana yuragi o'ynab olislarga tikildi. Ana, kulrang parda kabi xira tuman orasidan Rustam davoni ko'zga chalindi.
tomil, madad istagandek oldinga, bir yonboshida charm sumka, bir yonboshida qo'shtiq miltiq, otda g'odayib o'tirgan qurbon otaga, so'ng lochinlarga qaradi. Qo'chqor katta ag'darma telpak boshida, choponining yoqasi ko'kragigacha ochiq, yirik-yirik odim tashlaydi. Yuzida allaqanday qat'iyat, shiddat bor. Uzoqlarga tikilgan ko'zlari esa aksincha muloyim chaqnaydi. Mashrab tamom boshqacha. Ha deb atrofiga alanglagan. Qo'y ko'zlari hayrat va taajjub bilan par-par yonadi. Akmal ham qandaydir o'zgarib qolgan bu ajib tog'larni ko'rib, uning ham dili ravshan tortgani g'alati kulimsirashlaridan sezilib turibdi. Ular Rustam davonidan oshib, Yomontoshga yondash kishi yaylovga yetgunlaricha oftob g'arbga yonboshlab, ancha xiralashib qoldi. Kechki sovuqda erigan qor muzlab, yo'l sirg'anchiq bo'lib borar. Charchagan eshaklar oyoqlari chalishib, dam-badam surinar edi. Ahvolni zimdan kuzatib, Komildan ham ko'proq bezovtalanib kelayotgan qurbon ota karvon yaylovga yetganda Komilni chetkayimladi. Eshaklarga bir qara. Yomon toshda yiqilib qolib ketmasa deyman. Iloj qancha? Bu yerda to'xtab yukni tushirib bo'lmaydi-ku. Iloj bor, dedi qurbon ota. Eshaklarga bir doppidan yem berish kerak. 3-4 put g'alla ketsa ketar. Bir qop g'alla deb hammasidan ayrilib qolmaylik tag'in. Chaqir yigitlarni. Otaning gapi yigitlarga ham ma'qul bo'ldi. Maslahat bilan inform byuroning qopi so'kilib, bu bezgakday qaltirab holdan ketib qolgandi. Har bir bolaga bir doppidan bug'doy ulashildi. Bolalar eshaklarga yem berib, o'zlari ham oz-ozdan non yeb olishguncha yarim soatcha vaqt o'tdi. Biroq vaqt ketsa ham, otaning maslahati bilan ish tutganlari yaxshi bo'ldi. Chunki Yomontosh darasi ular kutgandan mutxish edi. Yaylovda iliq tuyulgan havo daraga kirish bilan keskin o'zgarib, izg'irin boshlandi-yu, etlarni junjiktirib yubordi. Lekin eng yomoni shuki, peshingacha qor qattiq erib, soyning suvi ancha kamayib qolibdi. Ayni zamonda qirg'oqlardagi muz ham erimapti. Endi eshaklar bu muzdan yurib soyga tushishi, keyin yana muz bosib quruqqa chiqishi, bir emas, 11 joydan shu yo'sin o'tishi shart. Boshqa iloj yo'q edi. Xayriyat, birinchi kechuvlarda suv sal yoyilib oqqani uchun muz yupqaroq ekan. Qurbonota saman yorg'ani solishi bilan qars-qurs o'pirilib tushdi. 3-4 kechikdan yukni tushirmasdan ikki yondan suyab o'tib olishdi. Faqat suv kechishga majbur bo'lgan bolalar bir lahzadayoq yuzlari, lablari ko'karib, tishlari tishlariga tegmay, dir-dir qaltirab qolishdi. 5-6 kechuvga borganda dara ancha torayib qoldi. Kun tegmagani uchun bo'lsa kerak, soyning chetlaridagi muz shunday qalinlashib ketgan ediki, ot tuyoqlari u yoqda tursin, qulochkashlab otilgan katta toshlar ham ish bermay qo'ydi. Eshaklar ikki yondan suyalganda ham bu muzdan yuk bilan o'ta olmaydi. Bittayu bitta yo'l qoplarni kechuvdan orqalab o'tib, eshaklarni salt haydash. Sip-silliq qoya toshlardan iborat tor darada na qum bor, na shag'al, sharqirab oqqan suv hammasini yuvib ketgan. Bir kam 100 eshakning yukini 5-6 kechuvdan suv kechib orqalab o'tishni o'ylash o'zi dahshat. Biroq boshqa chora yo'q. Buni hammadan burun Qo'chqor tushundi. Ko'zi Komilning najot qidirgan ko'zlariga tushdi-yu, u bir nima demasdanoq hangisidagi qopni bir siltashda yelkasiga ag'darib, kechuvdan birinchi bo'lib o'tdi. Etigining qo'njidan kelgan suv oyoqlarini xanjarday kesib, ko'zidan yosh chiqarib yubordi. Shunday bo'lsa ham, vujudini tutgan qalt-qalt titroqni bosib, hazlomiz qichqirdi. Voy, voy, voy! Samovarday qaynab ketibdi-ya, suv tushmagur. Kim sovqotsa tushsin soyga. Komil yuragi iliq bir mehrga to'lib, "Yasha Qo'chqor, yasha Azamat!" deb yubordi. Bu ortada Akmal ham o'z qopini yelkasiga ag'dardi-da, ayiqday tebranib, kechikdan o'ta boshladi.
Uni ko'rganda Mashrab ham o'zini tuta olmadi. Mashrabning ketidan Mirza, undan keyin yana 3-4 ta mixtiroq bolalar qoplarga tarmashdi. Bularning ishini sovuqqonlik bilan chetdan kuzatib turish qiyin. Eng muhimi, mumkin emas. Chunki ular bir kam 100 qopni kechuvdan tashib o'tguncha xufton bo'ladi. Komil yonida turgan novcha qora bolaga yarador qo'lini uzatib qattiqroq bog'latdi-da, bolalarga yuzlandi. Qani ukalar, agar yolg'iz shu azamatlarga qarab tursak, qolib ketamiz bu darada. Ikki ovora qo'llashib ish boshlaylik. Qani inilar? U shunday dedi-da, yonidagi ozg'in qora bola bilan qo'llashib, sog' qo'lini tutdi. Qani ke uka, og'irlikni menga tashla. Sheriga navcha bo'lgani uchun qopning og'irligi usiz ham komilga tushardi. Bu ham yetmaganday, yurganda qop silkinib, yarador qo'li shunday zirqiradiki, nazarda ko'zidan o't chiqib ketdi. Ariq suvining butun zahri ham negadir shu qo'liga urdi. Chidab bo'lmas og'riqdan ko'z oldi qorong'ilashib, kechikdan zo'rg'a o'tdi-da, yerga tashlangan qopga o'tirib qoldi. Anchadan keyin ko'zini ochganda bolalarning deyarli hammasi juft-juft qo'llashib, har qadamda bir sirg'anib, surinib bo'lsa ham kechuvdan o'ta boshlagan edi. Komil tishini tishiga qo'yib o'rnidan turdi. Sog' qo'lini yonida qaltirab turgan bolaning yelkasiga qo'yib, sekin dedi. Qani, yana bir zo'r beraylik uka. Shu payt orqadan Mashrabning ovozi eshitildi. Yo'q, siz o'zingizga qarang, Komil aka, biz o'zimiz bir balo qilamiz. U shunchalik sovuqotgan ediki, tishlari tishlariga shaq-shaq tegib, lablari gapga kelmas. O'zi ham chayon chaqqanday ko'karib, burni so'rrayib qolgandi. Komil mayus kulimsiradi. Rahmat uka, meni qo'yaver. O'zing bir joyda to'xtama, harakat qil uka, harakat. Mashrab usiz ham jon jahdi bilan harakat qilar, tobora holdan ketayotganini sezsa ham, qo'shqor bilan Akmaldan qolishmaslikka urinardi. Yaxshiyam bu arada Qurbonata inform byuroni yoniga olib, bola bechoraning hatto qo'llashishga ham chamasi kelmadi. Shuvoq va yovshan yulib, gulxan yoqishga kirishdi. Namiqqan shuvoqlar oldin tutab, yaxshi yonmasa ham, keyinroq chars-chars uchqun sochdi-da, axiri gurillab ketdi. Qoplarini tashib bo'lgan bolalar gulxanga qarab chopishdi. Sholg'omday qizarib ketgan oyoq qo'llarini, tarashiday qotib qolgan paytavalarini yonib turgan olovga suqishdi. Ajabo, yovshan va shuvoqlar gurillab yonayotgan bo'lsa-da, na oyoq qo'llari kuyardi, na paytavalar. Shunga qaramay Gulxan har holda ancha jonga ora kirdi. A'zoi badanlariga qon yugurgan bolalar har yoqdan xitob qilishdi. Yashang ota. Zab jonon ish bo'ldida bu Gulxaningiz. Biladilar-da bu kishi bosmachilar bilan olishgan-a? Qurbonota bu xitoblardan vaqti choq. Furashkasini balantroq ko'tarib, inform byuroga qarab mo'ylov qildi. Qani bolam yur. Narroqdan yana bittasini yoqib qo'yaylik. Между прочим, o'rtoq Chipayev ham yaxshi ko'rganlar olovni. Bolalar bu safar kulishga ham chamalari yo'q. Mayus jilmayishib, yana yuk ortishga kirishdilar. Lekin na foyda. Ariqdan o'tib 200-250 qadam yurar yurmas, ilonizi bo'lib oqqan asov soy tag'in oldilarini to'sdi. Yana o'sha ahvol. Taqassiz eshaklar oyog'i kuygan tovuqday pitirlab, tiyg'anib, muz ustida cho'zilib qoldi. Yana qo'shqor boshliq lochinlar birinchi bo'lib qoplarga tarmashishdi. Tizzadan suv kechib, g'alla tashishga kirishdi. Ulardan keyin boshqa bolalar ham ko'zlaridan milt-milt yosh, juft-juft bo'lib qo'llashishga majbur bo'lishdi. Buni ko'rish, ko'zlaridan milt-milt yosh, muz ustida sirg'anib, dir-dir titrab kechikdan o'tayotgan bolalarning yuziga qarash dahshat. Shuning uchun ham Komil hech kimga qaramaslikka harakat qilar. Og'riq ham esidan chiqib, ha deb qopga tarmashardi. Faqat o'qtin-o'qtinda lochinlarga ko'zi tushib, allaqanday qaynoq bir tuyg'u yuragini shig'illatib yuborar. Xayolida esa ha deb bir fikr takrorlanardi. Buni bir ko'rsang edi Ertoyev, bir ko'rib qo'ysang edi buni la'nati Ertoyev.
bu safar ham jonlarga ora kirgan narsa qurbon otaning olovi bo'ldi. Biroq nima foyda? Tanlarga sal qon yugurgan bolalar qoplarni ortib 200 qadam yurar yurmas 3-chi kechuvga duch kelishdi. Endi ehtimol dir-dir qaltiragan bolalar yuk ko'tarishga yaramas edi. Yaxshi ham qo'chqor bor ekan. Kutilmaganda ajoyib bir ish qildi. Navbatdagi kechuvni ko'rganda u shunday fig'oni chiqib ketdiki, to'satdan bir fut keladigan katta toshni boshi ustiga ko'tardi. Ovozining boricha: "Yo sen bo'lasan pachoq, yo men!" deb qichqirdi-da, toshni kuch bilan muzga shunday urdiki, muz qarsillab ketdi-yu, o'tovday joyi o'pirilib tushdi. Kechik oldida yig'lab turgan bolalar baravariga "Oh!" deb yuborishdi. Qo'chqor maqtov sevadigan odati bor emasmi? Bu xitoblardan ilhomlanib ketib, soyning u yuzidagi muzni ham shu tosh va shu kuch bilan urib parchaladi-da, og'ir xansirab qichqirdi. "Yo'l ochiq! Qo'shin o'tishi mumkin! O'rtoq komandir, solinglar otlarni!" Xayriyat, daraning oxiriga yaqinlashgan sayin asov soy sayozlashib, muz tobora yuqqalasha bordi-yu, nihoyat qoya toshlar chekinib, yaylov ko'rindi. Biroq bu o'rtada bolalar ham tamom holdan ketgan. Ba'zilarini turmushdan umidini uzgan odamlardagina bo'ladigan yomon bir befahmlik egallab olgandi. Bu safar hatto daradan chiqqan joyda yoqilgan katta gulxan ham foyda bermadi. Shuning uchun Komil gulxanning yonida ko'p to'xtamasdan yo'lga tushishga buyruq berdi. Tog' oralig'idagi tunov kungi qishloq yomon toshdan uzoq emas. Ko'p bo'lsa bir soatlik yo'l. Biroq bu masofa ertalabdan beri bosib o'tilgan uzoq yo'ldan ham mushkil bo'ldi. Chunki birinchidan yomon toshdan chiqmasdanoq qorong'i tushdi. Ikkinchidan charvonda hamon o'zlarini dadil tutib, bolalarni hahalayotgan ikkita odam qolgan. U ham bo'lsa qurbon ota bilan qo'chqor edi. Hatto Akmal ham maymoq oyog'i qaqshab, oqsoqlanib qolgan. Mashrab esa boya yomon toshda yoq tamom bo'lgan. Hozir yo'lda yotib qolishga tayyor edi. Komilga o'xshab, uni ham bittayu bitta narsa, or nomus ushlab turar. Chunki yon verida undan ham yoshroq, nimjonroq bolalar tovushsiz yum-yum yig'lashsa-da, sudralib borishardi. Mana endi daradan chiqar chiqmas uning istmasi ko'tarilib, ko'z oldini g'alati bir tuman qoplab oldi-yu, hamma narsa tushday tuyula boshladi. Sal o'tmay, borliq chinakam tuman orasiga sho'ng'idi. Oldinda qandaydir chiroqlar miltiradi. Kimlardir fonus ko'tarib chiqdi. Ayollarning ovozi, hatto cho'lpilarning tanish shildirashi eshitildi. Anchadan keyin ichiga xuddi eritilgan choyanday issiq va yoqimli bir narsa quyilganday tuyulib ko'zini ochdi. U tanish xonaning burchagida yotardi. Qo'chqor uning boshini ko'tarib turar, yonginasiga tiz cho'kkan tunov kunga yosh juvon qurtova ichirmoqda edi. Tokchadagi moy chiroqning xira shulasida yosh juvonning yuzi allaqanday g'amgin ko'rinardi. Lekin mashrab ko'zini ochishi bilan juvon oppoq tishlarini ko'rsatib jilmaydi. Mayin tovushda: "Ey qalqamov, nima bo'ldi senga?" dedi. "Rost, nima bo'ldi o'zi? Nahot u shunchalik irodasiz bo'lsa-ki, yo'lda yiqilib qolsa." Mashrab qo'li bilan kosani chetga surib, turishga harakat qildi. "Bolalar nima bo'ldi? Hamma omonmi?" "Omon, omon," dedi Qo'chqor. "Qurtovani ur, og'ayni." Mashrab o'zini yostiqqa tashlab, ko'zini yumdi. Xayriyat. 3. Birinchi dars adabiyot edi. Yigitlar darsga ketgandan keyin ancha huvillab qolgan kattagina xonada 9-chi va 10-chi sinf o'quvchilaridan 10 choliq qiz o'tirar va eshikka qiziqsinib qarashardi. Bugun adabiyot darsiga urushdan yarador bo'lib qaytgan yosh o'qituvchi kirish kerak edi.
lekin qo'ng'iroq chalinar chalinmas eshikda yarador yigit emas matematika o'qituvchisi Aziz Domla ko'rindi. Qo'lida bir parcha qizil mato. U birinchi partaning oldida to'xtadi. Suv quyilganday jimjit sinfda termilishib qolgan qizlarga bir qaradi-da, yana yerga tikildi. O'qituvchimiz Serafima Fyodorovna dunyodan o'tdi. U go'yo sukutga chorlaganday boshini egib bir nafas indamay turdi. So'ng mana buni yirtib qo'llaringga bog'langlar. Hozir dafn marosimiga boramiz, dedi-da qo'lidagi qizil lattani Muyassarga tutqazib, tez yurib chiqib ketdi. Muyassarning ko'z oldiga Larisa keldi. U qizil matoni bog'lashga ham sabri chidamay, Aziz Domlaning orqasidan yugurib chiqdi. Mohira buning hovlisi bilan mehmonxonasi odamga to'lib ketgan. Boshlari mayus egilgan rus ayollari ayvonda jimgina qatorlashib turishar. Moysafitlar hovlining bir chetida ruscha tobut yasashmoqda. Gulsum opa Muyassarni derazadan ko'rib imo qildi. Bu yoqqa kir. Muyassar o'zini Larisaning o'rnida olis yurtda onasi vafot etgan holda ko'rdi-yu, o'pkasi to'lib eshikni sekin ochdi. Serafima Fyodorovnaning jasadi o'zi yotadigan karavotga qo'yilib, oppoq choyshab yopilgandi. Mohira bu bilan bir rus kampir qo'llarida igna, ip, qandaydir matolardan nimadir tikishmoqda. Larisa egnida eskiroq shers ko'ylak, boshida ko'k durra, karavotning oyoq tomonida peshanasini karavotga suyab qotib qolgan. Muyassar kelgach, Gulsum opa Larisaning yoniga o'tdi. Yelkasidan sekin quchoqlab, "Qo'y endi jonim," dedi. "Kuyingan bilan foyda yo'q. Qaddingni tutkinsan." Larisa qimir etmadi. Mohira buvi ko'z yoshlarini artib, "Yig'laganda ham ko'ngli sal bo'shasharmidi?" dedi rus kampir chuqur entikib. "Erini ko'rib o'lganda ham bunchalik bo'lmas edi," dedi. "Telegramma berganda kelib qolarmidi?" Gulsum opa boshini mayus chayqadi. "Aytdik. Marhuma o'zi xohlamadilar. Keyin Magnitogorskday joydan hozir 3 kun tugul, 1 haftada ham yetib kelish qiyin bo'ldi." Larisaning ozg'in jussasi bir tomonga og'ib, peshonasini karavotga qo'yib o'tirishida, tizzalarida yotgan qo'llarining holsizligida, butun qiyofasida shunday mungli va g'arib bir ifoda bor ediki, usiz ham ko'ngli buzilib kelgan Muyassar bu gaplardan o'pkasi to'lib, qizning yoniga tiz cho'kdi. Uni sekin quchoqlab, yosh to'la ko'zlari bilan pastdan yuqoriga qaradi. "Larisa..." Larisa boshini ko'tardi. Hech narsa ifoda etmagan ko'zlari bilan unga ancha tikilib qoldi. So'ng lablari titrab o'zini Muyassarga tashladi. U go'yo ro'y bergan fojianing butun dahshatini endigina sezganday, g'aribligi, notavonligi, otasining yo'qligi hammasi endigina esiga tushganday, yuzini Muyassarning yuziga bosib uzoq yig'ladi. Tun yarmidan beri haykalday qotib qolgandan bezovtalangan ayollar boshlarini chayqashdi. "Mayli, ko'ngli sal yumshasin. Toshni ham eritadi bu ko'z yoshi." Mayda-chuyda narsalar taq bo'lganda, bir ot qo'shilgan aravani haydab, kuni kecha frontdan qaytgan Hoshim polvon yetib keldi. Polvonning qo'ltiq tayoqlari yonida yarim qop jo'xoriga suyanib Inobatxon o'tirardi. Soldatcha shinyol va telpak kiygan polvonning baquvvat jussasi yonida shol ro'molga o'ranib olgan Raisa opa kichkinagina qizchaga o'xshardi.